Mikrofonu da uçurup taşışken mecbur buldum. Çünkü mikrofonum ne kadar yakşı işleme yaptı. Oyleyman ki dostkaga yeti bora oleyman de boyleyman. Dostkaga yeti bora oleyman de boyleyman. Çünkü bugün sizlerge çüşüntürüşüm gerek. Endi iltimos menga plyusiklar bosoringlar. Katta rahmat. Katta rahmat. Malatsın. Malatsı. İndi ovoz yaxshi. Aha. O'ylayman ki men do'stkaga yetib bora olaman deb o'ylayman. Sizlar ham bemalol. Chunki bugun yozuvchilarimiz bor. Yozuvchilik bo'yicha tushuntirmoqchi edim. Lekin mikrofonimiz mana o'zingiz ko'rib turganingizdek qaysarlik qibotdi. Ovoz juda ham yaxshi bo'ldi. Men mikrofonni alıştırdım, ya'ni naushnik taktım. Naushnik taktım. Shuning uchun bilmadim nima bo'ldi meni mikrofonimga. Mikrofonim qaysarlik qilyapti. Mikrofonim qaysarlik qilyapti. Shuning uchun kechirasizlar. Zapis bo'lyapti. Ha, zapis ketyapti. Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar. Bo'ldi. Eson-omon kirib oldim. Endi kelinglar biz sizlar bilan men tushunib yetdimki, tushunib yetishim bo'yicha juda ko'pchilik niyat bilan maqsadni unchalik tushunmayapti ekan. Kelinglar sizlarga tushuntirib berayin. Niyat nima bu? Va maqsad nima bu? Niyat bu ko'p bo'ladi. Men uy olmoqchiman, men joy olmoqchiman, men uyim bo'lishini xohlayman, pulim ko'p bo'lishini xohlayman. U bu bular hammasi niyat. Lekin niyatni maqsadga o'tkizsa bo'ladi. Chunki agar niyat maqsadga o'tmasa, bu niyatga qarab harakat va intilish bo'lmaydi. Hattoki siz oddiy biron bir narsani niyat qilsangiz, u niyatni maqsadga o'tkizdirganingizdan so'nggina siz meditatsiya qilishni boshlaysiz. Niyatingiz maqsadga o'tgandan so'nggina siz affirmatsiya aytishni boshlaysiz. Niyatingiz maqsadga o'tgandan so'ng siz o'zingiz niyatingizga qarab harakat qilishni boshlaysiz. Misoliga, men lotereyaga 1 million dollar pul yutib olmoqchiman. Bu niyat. Harakat yo'q ekan, demak bu niyat hisoblanadi. Agar siz o'zingizni ongingizga aytsangiz, men lotereyaga 1 million dollar yutib olmoqchiman. Shuning uchun men bir oyda bir marta lotereya to'ldiraman, ya'ni o'rnimdan turaman. O'sha lotereya to'ldiradigan joyga boraman, lotereya to'ldirib yuboraman. Ya'ni sizni harakatingiz sizni niyatingizga olib keladi. Qachonki harakat bilan niyatga erishilsa, shunda bu niyat maqsad bo'ladi. Tushuntiryapmanmi? Shunda bu maqsad bo'ladi. Har bir niyatni maqsadga o'zgartirsa bo'ladi. Va xuddi shunday maqsadni ham niyatga o'zgartirsa bo'ladi. Niyat bilan maqsadni farqi, maqsad real hisoblanadi, niyat esa Alloh bersa bo'ladi. Shuning uchun niyat bilan maqsadni juda ko'pchiligingiz tushunmabsizlar. Azizlar, niyat bu biz o'tirib niyat qilamiz, omin qilamiz, to'g'rimi? Yangi oy chiqqanda niyat qilasiz, omin qilasiz, Allohdan so'raysiz. Yoki bo'lmasam biron bir duo o'qiganda, namoz o'qiganda niyat qilasiz, roza tutganda niyat qilasiz, Allohdan so'raysiz, to'g'rimi? Niyatni amalga Alloh oshiradi. Ya'ni uni amalga oshishi yoki oshmasligi u sizni qo'lingizda emas. Ya'ni siz niyatni qilyapsiz-da, unutyapsiz. Agar niyatingiz amalga oshmasa, u holda hech kimdan xafa bo'lish o'rinli emas. Ya'ni balkim niyatingiz u darajada kerak emasdir sizga, balkim niyatingizga to'siqlar bordir,
Balkim sizni niyatingizga yetishingiz uchun qandaydir bloklar sizga to'sqinlik qilayotgandir yoki bo'lmasam ishonchingiz u qadar emasdir yoki bo'lmasam niyatingizni yetarli tarzda ifoda etolmayotgandirsiz yoki bo'lmasam niyatingiz palapartish bo'lib yotgandir. Palapartish bo'lib yotsa ham niyat amalga oshmaydi. Maqsadchi. Maqsadni niyatdan juda katta farqi bor. Maqsad qo'yiladi, maqsadga intiladigan yo'llar topiladi va maqsadga qarab harakat qilinadi. Boyni kambag'aldan farqi. Kambag'al niyat qiladi. Faqat niyat qilib o'tiradi. Boy esa maqsad qo'yadi va maqsadiga erishadi. Shuning uchun u boy va kambag'al shuning uchun kambag'al. Chunki kambag'al harakat qilishni yoqtirmaydi. Maqsadga qarab borishni yoqtirmaydi. Maqsadni puxta o'ylab rejalashtirishni yoqtirmaydi. U olma pish, og'zimga tish, xudo bersa bo'ladi, bermasa bo'lmaydi deb fikr yuritadi. Shuning uchun kambag'al niyat qiladi, boy esa maqsad qo'yadi. Kambag'al niyati amalga oshish oshmasligi noma'lum. Alloh bersa balkim oshadi, bermasa oshmaydi. Boy esa niyatini maqsadga o'giradi, harakatlari bilan maqsadiga erishadi. Mana shu boy bilan kambag'alni o'rtasidagi katta farq hisoblanadi. Men hozir o'chirib tashlayindi. Mana bu xalaqit berishyapti. Boy bilan kambag'alni o'rtasidagi katta farq hisoblanadi va bu farq kambag'alni yana ham o'tirgan joyida qurbon roliga tushirib qo'yadi. Boyni esa boy bo'lish uchun imkoniyatlar yaratib beradi. Chunki maqsad bu ongli ishlaydi, niyat bu ruhiy ishlaydi. Biz sizlar bilan o'tgan darsda ongli ishladik. Bugungi darsda ruhiy ishlaymiz. Ya'ni ongli va ruhiy ishlagan tarzda biz bir narsani, ya'ni maqsadimizni, niyatimizni amalga oshirishiga, amalga chiqishiga yana ham kuchliroq harakat qilgan bo'lamiz. Xuddi shunday aytmoqchimanki, agar siz maqsadingizga niyatmi, maqsadmi bilolmayapsizmi? Demak, bu maqsadmi yo bu niyatmi bilolmadingizmi? Bittagina farqi. Agar siz aniqlik kiritmadingizmi? Yo'lni ko'rmadingizmi? Demak, bu niyat, bu maqsad emas. Niyatni amalga oshib Allohdan oshar, balkim amalga oshmas, balkim bo'lar, balkim bo'lmas. U ongga qorong'u. Chunki ong qanchalik ochiq bo'lsa, maqsadga erishish shunchalik niyatga erishish oson bo'ladi. Ong yopiq bo'lsa, ongda to'siqlar bo'lsa, bugun meni bir o'quvchi menga murojaat qildi. Ustoz, men juda katta pulga chiqdim. Katta rahmat sizga. Lekin men bu pul haqida ayta olmayman. Mani bir kunda, bir oyda men shuncha pul qilyapman, shuncha pul qilyapman deb ayta olmayman. Sababi men juda ham qo'rqayapman. Xuddiki meni pulimni ko'pligini bilsa, odamlar menga dushmanlik qiladi, shifoladim deb o'ylayapman. Xuddiki meni ko'pligim, pulim ko'pligini odamlar bilsa, uyimni o'g'iraveradi deb o'ylayapman. Shuning uchun ustoz meni ichimda shu darajada qo'rquv uyg'onayapti dedi. Tabiiyki, qo'rquv bu to'siq hisoblanadi. Qo'rquv bor ekan, demak, u niyat amalga oshmaydi yoki oshsa ham uzoqqa bormaydi, qisqa bo'ladi uni umri. Xuddi shunday, lotereyada odam 1 million, 2 million, 3 million dollar pul yutib oladi. Ya'ni niyat qiladi. Niyat qilganda o'sha pulga affirmatsiyalar, meditatsiyalar orqali yetib boradi, pulga erishadi. Niyat Alloh yordami bilan amalga oshadi. Pulga erishgandan keyin bu pul tezda yo'q bo'lib qoladi va o'sha odam asl holatiga qaytib qoladi. Buni sababi nimada? Buni sababi inson ong ostidagi to'siqlarda. Chunki to'siq qo'rquv, o'sha qo'rquv, o'sha ichki hayajon, o'sha ichki negativ o'y-xayol fikrlar to'sqinlik qiladi. Va u inson million dollar pul bo'lgandan so'ng qo'rquvlar avjiga chiqishni boshlaydi, yana ham kuchayishni boshlaydi. O'sha qo'rquvlari kuchaygan vaqtida insonning ongi
harakat qiladi ki tezroq bu pullarni ishlab tashlashga. Harakat qiladi ki o'zini shu inson o'zini boy his qilsin-da tezda pulini tarqatib tashlasin hammaga. Shu inson o'zini boy his qilsin-da tezda pullari hamma yoqqa tarqalib ketsin deb oy tezroq shu pullarni yo'q qilishga harakat qiladi. Chunki pul yo'q bo'lsa qo'rquv pasayadi va shu tariqa oy insonni himoya qiladi o'zini qo'rquvlaridan, o'zini ong osti to'siqlaridan, o'zini ong osti bloklaridan. Shunday ekan, niyat bu fakt emas. Niyat bu sizni maqsadingizda ushlab turmaydi. Niyatni Alloh beradi, berish bermasligi ham noma'lum, chunki har bir insonni o'zini loyiqligiga mos qilib beradi Alloh. Va agar u insonda loyiqlik bo'lmasa, tabiiyki o'sha million dollar lotereyaga hech qachon yutib olinmaydi. Agar u insonda fakt bo'lsa, ya'ni men million dollar yutib olaman va bunga maqsad qo'ysa, mana men pulni yutib oldim. Pashagova qadamma qadam maqsad qo'yib ongiga ko'rsatsa, ong shunda himoyani yoqmaydi va balkim o'sha million dollarni yutib olishi mumkindir. Balkim hozir bo'lmasa, sal kechroq, balkim undan keyinroq. Lekin maqsad bilan niyatni farqi, maqsad qo'yganda biz ichki qo'rquvlarni, ichki to'siqlarni, ichki bloklarni olishga harakat qilamiz. Xuddi shunday siz ham maqsad qo'ydingizmi? Demak, ichki blokingizni yechishga harakat qiling. Toki ichki blokingiz bor ekan, siz maqsadingizga hech qachon erisha olmaysiz. Nuqta. Endi yana kimda qanday savol bor? U o'tgan darslik bo'yicha to'siqlar bilan ishlashni o'rgating. Men hozir nima dedim, Gulnora? Hozir shu haqida gapirdim. Meni maqsadim ozish va men kehadan harakatni boshladim. Kehadan kechadan harakatni boshladim. Agar siz maqsadingiz ozish desangiz, ongingizga men ozmoqchiman desangiz, ongingizda ozish bu sog'lomsizlik bilan bog'liq bo'lsa, siz hech qachon ozolmaysiz. Undan ko'ra ongingizga ayting, men ideal vaznda bo'lmoqchiman. Va men ideal vaznda sog'lom bo'lmoqchiman. Ideal vaznda sog'lom bo'lishim uchun harakat qilmoqchiman. Shunda oy asta-sekin to'siqlarni olishni boshlaydi. To'g'ri fikrlashni o'rganinglar. To'siqlarni olishni boshlaydi deganimda, iltimos, meni og'zimdan olmanglar. Ustki to'siqlar mana shu fikrlash qobiliyatingiz orqali oson va yengil yechiladi. Agar to'siq chuqur bo'lsa, ildiz chuqur joylashgan bo'lsa, u holda faqat va faqat chuqur sessiyalar yordam beradi. Sessiyalar, e'tibor beringlar. Bitta sessiya deyilgani yo'q. Agar siz bitta sessiya olib, ertaga hayotim a'lo darajada bo'lib ketadi deb fikr yuritsangiz, bu noto'g'ri. Qancha sessiya olishingiz faqatgina o'zingizga bog'liq. Sababi sessiyadan keyin sizga qay bir tomonlama o'zgarish bo'ladi hayotingizda. Va shu o'zgarish, shu yangi hayotni, yangi dasturni qay darajada qabul qilish qilmaslik faqat sizni ongingizga bog'liq bo'ladi. Agar sizni ongingiz qabul qilmasa, u holda kechirasiz, o'zgarish ham bo'lmasligi mumkin bitta sessiyada. Agar sizni ongingiz qabul qilsa, rivojlanish bo'lsa, dars o'tilsa, imtihon o'tilsa, unda bitta sessiya yordam berishi mumkin. Aks holda 5ta, 6ta, 10talab sessiya olish kerak bo'ladi. Hammasi siz o'zingizni qay darajada ishonishingizga, harakat qilishingizga bog'liq bo'ladi. Agar siz sessiyani olib, hech narsa bo'lmadi-ku, hech qanday natija bo'lmadi-ku deb o'tirsangiz, tabiiyki sizga hech qachon, hech qayerda natija bo'lmaydi, chunki sizning ongingiz inkor dasturiga o'tib qoladi. Ya'ni hech narsani ko'rmayman, hech narsani eshitmayman, o'zgarishni ham ko'rmayman va bu insonlar asta-sekin zreniya pasayishidan, quloq yaxshi eshitmasligidan ham eshitmaslik sog'lomsizliklariga ham borishi mumkin. Shuning uchun
Agar sizda harakat bo'lsa, ya'ni eng kichkina o'zgarishga ham, kichkina bo'lgan natijaga ham shukr keltirib, o'sha kichkina bo'lgan natijani men ko'rdim deb ongingizga ko'rsatsangiz, men natijadan xursandman deb ongingizga ko'rsatsangiz, ongingiz kattaroq natijalarga ochilishni boshlaydi. Agarda siz bo'lmadi, ko'rmadim, qilmadi, bu inkor dasturi. İnkar dasturunu yoksangiz, tabii ki hiç qachon o'zgarishni ko'ra olmaysiz. Menda shunday mijozlar bo'lgan. Ya'ni bitta sessiyada natijani ha bo'ldi, lekin bu yetmaydi-da, bu unchalik emas-da, bu shundoq ham bo'lar edi, inkar dasturini yoqishgan edi. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin anglab yetishadiki, o'sha vaqtda o'zi inkar qilganligini, lekin natija bo'lganligini tushunib yetishadi. Misoli, menda shunday holat bo'lgan. Men hech qachon, hech qaysi sessiyalarimda, na sog'lomsizlikda, na boshqa sessiyalarda men hech qachon aytmayman, men shifoliman deb. Men shifoliman so'zi bu juda kuchli ego hisoblanadi va men o'z egoimni jilovlashni va to'g'ri ishlashni o'rganganman. Men har doim aytaman, shifoni Alloh beradi. Natijani Alloh beradi. Men bor yo'g'i insonman. Bu haqiqat. Men odamman, xuddi sizga o'xshagan odamman. Men ham tana va ruhman, tanaman. Xuddi shunday ekan, demak men shifo qilmayman. Shifoni Alloh qiladi. Men natija bermayman, natijani Alloh beradi. Xuddi shunday menga mijozlar kelgan edi. Mijoz kelganda, men mijoz bilan ishlaganimda bitta sessiyada 100% shifo olgan edi mijoz. Matkadagi rak bitta sessiyada ketgan edi. Va o'sha vaqtda u ayol boshqa dori-darmonlar ham ichib yurgan edi. Men doktor muolajalarini hech qachon to'xtatishni maslahat bermayman. Va men maslahat bermadim. Men aytdim, dori-darmoningizni ham ichishni davom ettiring dedim. Mani sessiyamni ham oling dedim. Men aytgan mashqlarni ham qiling dedim. Men unga mashqlar berdim. Va u meni sessiyamni olib, bitta sessiyadan tuzalib ketdi, mashqlarni bajardi. Mashqlarni bir oy mobaynida bajarib yurib, bir oydan keyin puli yo'q edi. Shifoladim, bor yo'g'i bitta sessiyaga to'la o'qila oldi va bitta sessiyadan keyin bir oydan keyin sog'ayib ketdi butunlay. Doktorlar nima degan? Mana bu siz ishlatgan dori-darmonlar o'ta kuchli dorilar edi. Shuning uchun so'rilib, ichiga so'rilib ketishiga, o'simta so'rilib ketishiga olib keldi. Tanada bunday mo'jizalar bo'lishi mumkin dedi. Shunda mijoz inkor, ya'ni taleostoz qilmadi, menga dori-darmon qildi. Taleostozdan sessiya oldim, menga yordam bermadi degan har xil inkor dasturlarini yoqdi. Oradan 1 yil vaqt o'tdi. 1 yildan so'ng o'sha ayol menga murojaat qildi. Ustoz, o'shanda tuzalib ketgan edim. 6 oydan so'ng o'simta yana qaytib o'sib chiqdi. Va mana 6 oydan beri men o'sha dori-darmonlarni qabul qilyapman. Lekin endi menga dorilar ta'sir qilmayapti. Va men bugungi kunda ishonyapmanki, tushunib yetyapmanki, siz bergan mashqlar va siz bergan sessiya o'shanda menga yordam bergan ekan. Bugun ahvolim yaxshi emas. Men nima qilay? Deb menga murojaat qilgan vaqtlari ham bo'lgan. Inkor dasturi bu eng kuchli dastur hisoblanadi. Agar siz o'zingizda shu dasturni topsangiz, unda zudlik bilan bu dasturdan qutulishga harakat qiling. Bu dasturdan qutulish esa minnatdorchilikdan, shukronalikdan boshlanadi. Ya'ni eng kichik natijani ham ko'ra olishdan boshlanadi. Va o'sha eng kichik natijangizni ko'ra oldingizmi? Shukr keltirdingizmi? Minnatdor bo'la oldingizmi? Tabiiyki, hayotingizga o'zgarishlar kirib keladi. Agar natijani ko'rmasangiz, bu inkor dasturi deyiladi. Sizda bu dastur bo'lsa, demak, bu yaxshi emas. Avvalambor siz uchun. Bu birinchidan. Ikkinchidan, niyatda ham, maqsadda ham xuddi shunday. Eng kichkina natijaga e'tibor qaratish kerak. Eng kichkina natijaga xursandligingizni ongingizga ko'rsatishingiz kerak va eng kichkina natija uchun Allohga menga emas, Allohga shukronalik keltirishingiz kerak. Chunki u berguvchidir, u qilguvchidir. Biz bor yo'g'i insonmiz, men bor yo'g'i tabibman.
Doğru mu? Doğru ustazdır mı? Lekin aslında tabip mi? Şunun için aytmoqchi manki, hammasi uni qo'lida. Niyatingiz amalga oshishi uni qo'lida. Men sizga texnikalarni berdim. Men sizga qilishingiz kerak bo'lgan narsalarni berdim. Ya'ni ish dasturini berdim sizga. Lekin uni barchasi amalga oshishi hammasi faqat yaratuvchini qo'lida. To'g'ri mi? Shuning uchun aytmoqchimanki. Shuning uchun aytmoqchimanki, agar siz niyatni, maqsadni to'g'ri qo'ysangiz va maqsadingizga qarab to'g'ri harakat qilsangiz, men o'tgan darsda va gruppada, guruhda bitta-bitta ikki kishini maqsadini yozib, ko'rib, ko'rsatib berdim. Azizlar, shundan keyin ham tushunmasangiz, demak sizni tushunish qobiliyatingizda, ma'lumotni qabul qilish qobiliyatingizda qabul qilmaslik bor. Agar sizda qabul qilmaslik bo'lsa, demak inkor bor. Tushunmaslik o'sha inkor dasturi hisoblanadi. Sizda inkor bormi? Demak 100 marta qayta qilingizda mashqni. Sizda inkor bormi? Siz tushunmayapsizmi? Qachon ong tushunmaydi? Qachonki ongda inkor dasturi bo'lsa, qabul qilishni istamaydi. Men inkor etaman. Men rad etaman shu darsni. Men eshitibman, eshitibman, qarab turibman, qarab turibman. Lekin men tushunmayapman. Men 10 marta ko'rdim bu darsni, ustoz. Mana men 10 marta, lekin men tushunmadim. Bu inkor. Demak 100 marta ko'ring. 10 marta sizga yetmaydi. Demak 200 marta ko'ring. 100 marta sizga yetmaydi. Demak dasturingiz shu darajada kuchli. Siz shuning uchun darsni ko'rganda bu narsa bo'ladi, bo'lmaydi tahlil qilmasdan ki qilib ko'raychi deb qarashni odatlaning. Bir qilib ko'ray. O'yin, men boshida aytganman, xuddi yosh bola o'ynagandek qilinglar. O'yinga qaragandek baholashga yoki bo'lmasam narx berishga yoki bo'lmasam ichingizda solishtirishga qaratmang e'tiborni. Bu sizni o'sha boyagi inkor dasturiga olib keladi va siz hech qanday natijani olmaysiz. Faqatgina yosh bolaga o'xshab, men tasavvur kuchi darsliklarim barchasida boshida videoda ham, reklamadagi videoda ham aytganman. Yoshligimda niyatlarim tez va oson amalga oshgan ekan. Sababi yoshligimda men go'dak ongi bilan natijani kutmasdan nima bo'lsa o'sha boriga ishonib, boriga xursand bo'lib, yosh go'dakka o'xshab, boriga xursand bo'lib, borini qabul qilib harakat qilganman. Shuning uchun borgan sari mening niyatlarim tez va oson amalga oshishni boshladi. Demak, tushungan odam shuni o'zida ham tushunib oladi. Mana shu zapisni o'sha reklamani o'zida aytilgan so'zlardan ham tushunib olar edi. Shuning uchun sizga maslahatim, nima qilgan ekan ustoz deb so'rang o'zingizdan. Ustoz mana bu yerda nima qil deb aytdi. Nima qilgan ekan ustoz? Qanday natijaga erishgan ekan? Bir qilib ko'raychi. Natijani kutmasdan bir qilib ko'ray, balki o'zgarish bo'lib qolar. Bir qilib ko'ray, balki foydasi tegib qolar. Ya'ni qiziquvchanlikni yoqqan holda, inkorni yoqqan holda emas, qiziquvchanlikni yoqqan holda qilsangiz, asta-sekin kichkina bo'lsa ham natijalarni ko'rishni boshlaysiz. Kichkina natijaga xursand bo'ldingizmi? Katta natijalar o'zini kuttirmaydi, tez va oson kirib kelishni boshlaydi. Men maqsadim ozish. Men konditorman. Ishimni kuchaytirmoqchiman. Yangilik qilishim kerak. Maqsad qiling. Yangilik qilishingiz uchun nima qilishingiz kerak? Ustoz, DNKdan blok kelsa, o'zimiz yechishimiz mumkinmi? Yech olsangiz yechishingiz mumkin, yech olmasangiz yechishingiz mumkin emas. DNK bu ko'proq o'tgan hayotlar va ota-ona avlod bo'ladi. Agar siz ota-onangiz, avloding, ajdodingiz bilan muloqot qila olsangiz,
Çünkü DNK'daki bloklar ajdodlar bilan hattoki o'tib ketgan ajdodlar bilan muloqotda yechiladi. Ya'ni u shunaqangi sessiya. Undan tashqari o'tgan hayotingizga tusha olsangiz, o'tgan hayotingizda nima bo'lganligini ko'ra olsangiz, unda siz yecha olasiz DNK'daki blokni. Ko'ra olmasangiz tabiiyki yecha olmaysiz. Manda bitta sessiyada ko'p natijalar bo'ldi va zo'r natijalar bo'ldi. Aha. Men o'zim ham psixologman. Konsultatsiyaga doim mijozim bor, lekin trening o'tkazsam doim odamlar soni yig'ilmaydi. Arzon qilsam ham qimmat bo'lsa ham. Demak, qayerdadir xato qilyapsiz. Demak, qayerdadir noto'g'ri qilyapsiz. Buning uchun bizni trenerlik kursimizga kelsangiz, trenerlik kursimizda yana ham kuchli o'rganasiz. Nima qanday qilyapsiz, nima uchun qilyapsiz? Trenerlik kurslarımızda biz bu haqida chuqurroq darslik beramiz, chunki bu og'iz bilan aytiladigan narsalar emas. Menda qanday to'siq bor? Bilmadim qanday to'siq. Ah, tepada aytdingiz. Sizda balki yetarli miqdorda bilim bo'lmasa kerak, o'sha yetarli miqdorda reklama qila olmasangiz kerak yoki bo'lmasa qandaydir boshqa to'siqlar bo'lishi mumkin. Bular barchasi trenerlik kursimizda yechiladi azizam. Menga kecha oila qurish taklifi bo'ldi, lekin men quvonib ketmadim. Buni 3 yil shu insondan kutgan bo'lsam-da, ajrashganimga 13 yil bo'ldi. Negadir 2 kundan beri hislarimni angla olmayapman. Ustoz, hozirgacha darslarni ko'rib biroz yengil bo'ldim. Ko'nglimdagi g'ashlik shifoladim. Ko'nglimdagi g'ashlik. Demak, bu yerda qandaydir ong osti chuqur blok uyg'ongan bo'lishi mumkin. Agar avvalo uzr, hozirda ongim ham qalbim ham begimni qattiq sog'inganini aytayapti. Shuning uchun bilimlarni amalda qo'llashga ozgina erinchoq bo'lib qolgan maslahat bering. Bilasizmi, Baron Münchhausen eshitgansiz-a? Baron Münchhausen aytgan gapi bor. O'zimni chochimdan tortib bo'lsa ham botqoqdan olib chiqaman deb. Men butun umr o'zimni chochimdan tortib botqoqdan olib chiqqan odamman. Shuning uchun bugungi kunda men bemalol g'olibman deb ayta olaman. Baralla bütün dünyada g'olibman deb ayta olaman. Chochimdan tortib o'zimni olib chiqqan odam bo'laman. Menga hech kim yordam bermagan. Menda ham dangasalik bo'lgan. O'sha vaqtda men o'rtimda turganman va harakat qilganman. Odam o'zini loyiq ko'rishi kerak. Men o'zimga loyiq ko'ra olmayapman. Negadir loyiq ko'ra olmayapsiz? Demak, blok bor. Demak, siz o'zingizga loyiq ko'ra olmaslik bu blok hisoblanadi bu yerda. O'z ustingizdan ishlashingiz kerak, blokni yechishingiz kerak. Blokni yechish kerak. Ustoz, meni maqsadim art intuitsiya kursiga qatnashish edi va bunga erishdim hisob. Bugungi darsimizda yana shu maqsadga ishlaymi yoki yangi maqsad qo'yib shu maqsad ustida ishlaymi? Yo'q, bugungi darsda siz maqsad qo'ymaysiz. Bugun biz maqsad qo'ymaymiz. Bugun biz o'sha qo'yilgan maqsadni, chunki biz bugun onglik ishlamaymiz. Bugun biz meditatsiya qilamiz. Faqatgina chuqur meditatsiya qilamiz. Shuning uchun bugun siz maqsad qo'ymaysiz. Ichki bu, ya'ni o'tgan dars bilan bugungi dars bo'yicha konspekt qilib olsangiz, keyingi maqsadlaringizni ishlatsangiz bo'ladi. İçki bloklarga nimalar kiradi? Qo'rquvdan boshqa katta pullarga iltimos. İçki bloklarga nimalar kiradi? Katta pullarga. Qo'rquv, loyiq emaslik. Eng birinchisi qo'rquv hisoblanadi. Eng katta blok qo'rquv. O'g'ri urishidan mana qarang. Qachon bo'ladi qo'rquv? Qo'rquv deganda siz bitta narsani nazarda tutmang, chunki bu yerda qo'rquvlar ko'p, juda ko'p turlari bor qo'rquvlarning. O'g'ri urishi mumkin, shifoladim. Men yo'ldan chiqib ketishim mumkin, yomon odam bo'lib qolishim mumkin, pulim ko'payib ketsa. Men farzandlarim yomon odam bo'lib qolishi mumkin, pulim ko'payib ketsa. Farzandlarim yo'ldan chiqib ketishi mumkin, tantiq bo'lib qolishi mumkin, erkalanib ketishi mumkin. Bular barchasi qo'rquv hisoblanadi. Ya'ni pulim ko'p bo'lsa farzandlarim yomon yo'lga kirib ketadi. Pulim ko'p bo'lsa erim turmush o'rtog'im yomon yo'lga kirib ketadi. Pulim ko'p bo'lsa men o'zim yomon yo'lga kirib ketaman. Shifoladim, shifoladim, shifoladim. Bular barisi qo'rquv hisoblanadi. Qo'rquvni turlari ko'p, juda ham ko'p turi bor. Bundan tashqari loyiq emaslik. Pulga loyiq emasman. Men pulga loyiq emasman. Ichki e'tiqodlar, puli bor odamlar yomon odamlar. Puli bor odamlar yaxshi emas odamlar. Puli bor odamlardan odamlarni yoqtirmayman.
polikop adamlarını gordi bo'ladi. Polikop adamlar boshqalarni mensimaydi. Bular hammasi blok hisoblanadi. Eng kichkina natija bu tomchida, ustozjon, albatta, o'sha tomchini ko'ra olish. O'sha tomchini ko'ra olish. Agar siz o'sha tomchini ko'ra olsangiz, unda kattalari o'zini kuttirmaydi, kattalari tez-tez kirib keladi. To'ppa-to'g'ri hamma qilganlaringizni qilish emas, o'rgatganlaringizni puxta o'rganishimiz kerak, chunki hamma insonni o'zining fikri bor. To'ppa-to'g'ri. Toki qabul qilguncha ko'rarkanmiz, albatta. Toki qabul qilguncha ongingiz ko'rasiz. Assalomu alaykum, Zuhumor Aliyeva. Ustoz, bu gaplaringiz aniq vaqtida aytilyapti. Sezdingizmi bizni qalbimizni? Ha, to'g'ri, boshqa mavzudagi darslarni oson bajargandim. Maqsadga kelganda inkor dasturini yoqqanim uchun tushunmabman. Ha, to'g'ri. Inshaalloh rahmat ustoz, yana ham ishonch uyg'onyapti. Mening maqsadim onlayn kursni ochdim. Endi o'quvchilarimni 40-50 taga yetkazib, oyiga 40 million topishni maqsad 40 million topishni maqsad qildim. Kursni ochib, ishlashni boshladim. O'quvchilar yig'ilishi uchun qanday ishlar qilsam bo'ladi? Bilmadim. Qanday ishlar qilsangiz bo'ladi? Balkim reklama berish kerakdir yoki boshqa narsadir. Men Isroilda nima qilishingiz kerakligini aytishim mumkin, lekin O'zbekistonda nima qilishingiz kerakligini ayta olmayman. Tepada aytganimdek, biznes plan qildirtiring. Chunki O'zbekiston yo'l yo'riqlarini, qonunchiliklarini mukammal tarzda biladigan odamga borib biznes plan qildiring va u sizni o'sha biznes plani orqali yordam beradi 40 millionga 50 million pulga chiqishingizga. Tepada aytganimdek, biznes borasi bo'yicha biznes plan qildirilishi kerak. Biznes planingiz bo'lmasa, men bilmadim O'zbekistonda qanday qilsa bo'ladi. Agar siz ustoz havas qilaman. Rahmat. Ustozjon, agar odam xafalikni unuta olmasa, kechira olmasa, kimnidir bu ham o'ziga to'siq bo'lishi mumkinmi? Albatta, bu uni o'ziga to'siq bo'ladi. Avvalambor boshqa odam deymiz. Avvalambor o'ziga to'siq bo'ladi. Ustoz, art intuitsiya kursi qachon boshlanadi? Mening birinchi maqsadim shu kursda o'qish. Ulgura olamanmi? Shuni o'ylayapman faqat. Iyun oyida biz hozir bugun 1-iyun. Iyunni oxirlariga bo'ladi. Sababi o'rtada karantin bo'lganligi uchun ko'p mijozlarimiz iltimos qilganligi sababli ko'p mijozlar iltimos qildi. Shuning uchun biz o'zi iyunda boshlanishi kerak edi. Shuning uchun biz buni sal kechiktirdik, lekin bundan boshqa kechiktira olmaymiz. Chunki juda ko'p o'quvchilarimiz to'lov qilib qo'ygan va ular kutib o'tirishibdi. Darslikni boshlanishini. Havasim kelyapti sizga. Sizlar ham mendek bo'la olasizlar. Men ham xuddi sizdek edim. Ustoz, siz O'zbekiston ahlining faxrisiz. Boringizga shukronalar. Havasim cheksiz sizga. Rahmat azizam. Ustoz, turmushga chiqishim kechikyapti. Bu nimadan darak? Sessiya olganman shogirdingizdan. Endi balkim sessiya bitta olgandirsiz. O'ylab ko'ring, balkim chuqur sessiya olmagandirsiz. Shuning uchun boya tepada aytganimdek, agar sizga bitta sessiya yordam bermadimi, demak, blok chuqur joylashgan. Blok chuqur joylashtirib, ko'proq sessiya olish kerak, chuqur sessiya olish kerak. Sessiyalar 3 turda bo'ladi. Yengil sessiya, o'rtacha sessiya va chuqur sessiya. Yengil sessiya yarim soat 40 minutgacha bo'ladi. O'rtacha sessiya 1 soat bo'ladi. Chuqur sessiya 1,5 soat bo'ladi. Shuning uchun siz qanaqa sessiya olgansiz? Mana shu tomonlariga e'tibor bering. Agar hamma odam bitta oson sessiya olib, erga tegib ketganda edi, bu dunyoda hamma baxtli yashar edi. Hech kim o'z ustidan ishlamas edi. Hech kim ulg'ayishga harakat qilmas edi. Ha, bor. Zo'r bo'ladi. Ertaga lotereyaga pul yutaman, falonchidan borib bitta sessiya olaman da, ertadan keyin boy bo'lib olaman. Nima qilaman ulg'ayib? Nima kerak rivojlanish? Keragi yo'q. Bitta sessiya olaman, boy bo'lib ketaveraman. O'ylab ko'ring-da. Hozir yozgan gapingiz xuddi shu narsani ko'rsatyapti. Bitta sessiya agar
Gitmezse yeni alış gerek. Yeni alış gerek. Yeni alış gerek. Min butun umur sesi olamaz. Azizler, butun umurum mabayna da sesi olamaz. Eğer siz hazır oylasengiz, ustaz sesi olmayı dedi oylasengiz, cüde katta adaşarsız. Cüde katta adaşarsız. Hazır gekun gece, yana min cüde katta ustazlardan sesi olamaz. Katta katta ustazlardan. Sizler misalige menge sesi için tolu okuvatken pulingiz, ya ki okuçlarge sesi için tolu okuvatken pulingiz ne? Min. 10 barabar aşığını özüm ustazlarımga to'layman. Tushunyapsizlarmi? Mana misoliga bizada o'quvchilarga skidkalar bor. O'quvchilarga sessiya olish uchun o'zimizning o'quvchilarimizga skidka bor. Lekin meni ustozlarim skidka qilmaydi bu narsa uchun bizaga. Biz skidkasiz to'laymiz narxini. 1000 dollar, 1,5 ming dollar, 2000 dollar yaqinda 10 ta sessiyani 1 million rublga sotib olganman. 10 ta sessiyani. O'ylayapsizlarmi? 1 milyon rubl bu salkam kaç 12 bin dolar degan narsa mı? Shunday shekilli. O'ylab ko'ringlar. Shuning uchun butun umr sessiya olasiz. Qancha yuqoriga ko'tarilmoqchi bo'lsangiz, shuncha ko'proq darsdan o'tishingiz kerak. Baribir ko'tarilasiz. Baribir ko'tarilasiz. Qoqilib-qoqilib ko'tarilasizmi? Yoki sessiya olib, anglash bilan ko'tarilasiz. Siz sessiya o'sha ko'tarilishingizni osonlashtiradi. Sessiya olmasangiz 10 marta qoqilib bir gün baribir ko'tarilishga to'g'ri keladi. Chunki ruhni bu dunyodagi vazifasi ko'tarilish, ulg'ayish. Agar siz ulg'aymasangiz, ko'tarilmasangiz, hozir qaysi o'rinda bo'lsangiz, xuddi shu o'rinda kelasiz. Men o'g'lim, o'g'limga hozir aytgan anaqamni sizga yozib beraman. Bir kuni o'g'limni dangasaligi tutib qoldi. Qilmayman, qilmayman, bo'ladi bolalarda. Qilmayman, bo'ldi, uf, charchadim, hammasi jonimga tegdi degan edi. Shunga men aytgandim, sizlarga ham tushuntirganman, eslaringizda bo'lsa. Mana bunday bo'ladi. Mana ruhni ulg'ayishi. Mana bu yerda ruh dunyoga keldimi? O'z ustidan ishlab, ishlab, imkonlardan o'tib, mana bu yerga chiqishi kerak. Mana bu imtihonlardan hammasidan o'tgandan keyin bu ruh umuman boshqa olamda dunyoga keladi. Bu imtihonlardan o'tmasa bu ruh boshqa olamga o'tmaydi umuman, yo'q bu olam. Mana bu yerda harakat qilib mana bu yerga ko'tarildimi? Bu yerda dangasaligi tushib qoldi. Ozgina harakat qildi. Lekin qildi harakat, mana bu yerga chiqdi. Bu yerda yana ham dangasaligi tutib qoldi, harakat qilmay qo'ydi va mana bu yerga yiqilib tushdi. Va keyingi safar tug'ilganda mana shu yerda tug'iladi. Bu yerda emas, mana bu yerda tug'iladi. Shuning uchun siz bu dunyoga kelgan ekansiz, sizni ruhingiz qaysi bir maqsadni tanlagan. Ozgina harakat bo'lsa, maqsadingizga yetish oson bo'ladi. Shuning uchun aytmoqchimanki, faqat va faqat o'zimizga bog'liq. Ulg'ayish, ulg'aymaslik, harakat qilish, harakat qilmaslik, baribir harakat qilasiz. Farqi yo'q. Bundoq harakat qilmasangiz boshqacha harakat qilasiz. Sessiya sizni osonroq harakat qilishingizga yordam beradi. Juda ko'pchilik men har doim hattoki o'zimni shogirdlarimga ham aytaman. Juda ko'pchilik o'zimni shogirdlarimdan misol pul qilishadi-da, katta-katta pul yig'ishadi-da, pul yig'ishgandan keyin o'z ustidan ishlamay qo'yadi. O'sha o'rinda qolib ketadi. O'z ustidan ishlamaydi, faqat pulni orqasidan quvala beradi va katta topgan pulini katta ishlatishga tushadi. Katta topadi, katta ishlatadi. Katta topadi, katta ishlatadi. Va bir vaqt kelganda to'xtab qoladi. Nega to'xtab qoldi? Nima bo'ldi? Nega to'xtab qoldingiz? Desam, yurishmay qoldi, qora palosa bo'lib qoldi, u bo'lib qoldi deyishadi. Kim aytmas sessiya oying desam, ustoz pulim qolmadi sessiyaga deyishadi, shifoladim. Shunga aytaman, nega pul topganligingizda shu narsani o'ylamagansiz? Nega pul topganingizda mana bu pulni taqsimlash kerak. Mana bu yerga ketadi, mana bu yerga ketadi, mana bu yerga boradi deb taqsimlash kerak. To'g'ri taqsimlangan pul sizni ham ulg'ayishingizga va ham yana ham boy bo'lishingizga olib keladi. Agar pul to'g'ri taqsimlanmasa, u holda albatta katta kelib katta ketadi, lekin oqar daryo ham bir kun quriydi, katta katta ketsa. To'g'rimi?
Bu düşünde hamma joyda reja bo'lish kerak, taqsimlanish bo'lish kerak. Hamma joyda o'zingizga to'g'ri ajrim qilishni o'ylashingiz kerak. Bu ulg'ayish hisoblanadi. Agar o'zingiz qila olmaysizmi, o'zingiz bilmaysizmi, unda ustalar, shu narsani qiladigan ustozlardan borib dars olishga to'g'ri keladi. Va ustozlar sizga o'rgatadi. Ustozlarni aytganini qadamma-qadam qilsangiz, oson va yengil maqsadingizga yetib borasiz. Men o'zim bugungi kunda ustozman. Meni bilimim o'zimga yetarli. Meni bilimim o'quvchilarimga yetarli. Men shu o'rinda qolsam bo'ladi. Aytsam bo'ladi. Bo'ldi, men taliya talaba bo'ldim. Men bir tutda kurslar yaratib tashlay olaman. Men bu narsa bilimim bor. Men bu narsani barini bilaman. Endi shu turishda, mana shu turishda qolsam bo'laveradi. Darslarimni sotaversam, sotaversam bo'laveradi desam bo'ladi-ku. Lekin men unaqa demayman. Men aytaman, men mana shu o'ringa chiqdimmi? Men mana bu o'ringa chiqqim kelyapti. Mana bu yerga chiqqim kelyapti. Mana bu yerga chiqqim kelyapti deb harakat qilaman. Bugungi kunda o'zida men bir necha marotaba oldinam aytganman. 4ta o'qishda birdaniga o'qiyman va bu kichkina o'qishlar emas, bu katta o'qishlar. Aytmoqchimanki, menga hozirgi turgan o'rnim yetmaydi. Men yana ham ulg'aygim kelyapti. Yana ham ulg'aygim kelyapti. Bundan ham ulg'aygim kelyapti. Shuning uchun oldinga qarab harakat qilyapman. Boya tepada aytganimdek, menga mana shu yetadi, mana shu topgan pulimni ro'zg'orimga, u yoqqa bu yoqqa ishlatib, mazza qilib dam olib o'tiraman desam bo'ladi-ku. Lekin men unday demayman. Xuddi shunday, sizlarni o'zlaringizga bog'liq nima qilish va nima qilmaslik. Xohlang harakat qilib oldinga intiling, xohlang o'tirgan joyingizda qolib keting, lekin qancha ko'proq oldinga borsangiz, natijangiz ham shuncha kattaroq bo'ladi. Har bir boy, har bir milliarder, men sizlarga aytganman, oddiy milliarderlarni emas, men avlodi bilan milliarderlarni taniyman. Avlod avlodni ishlamasa bo'ladi. Ularning bolalari ishlamasa bo'ladi. Bilasizlarmi? Aytmoqchimanki, ular ishlash keragi yo'q, lekin shunga qaramay ular ishlaydi. Boylarning hayotini kuzatishni rosa yaxshi ko'raman. Kecha Xurram sulton bilan Sulaymon sultonning evarasi bor ekan. Orxan Murat degan inson, Shahzoda Orxan Murat, internetdan kirib ko'rsalaringiz bo'ladi. O'shani hayotini o'qib chiqdim kecha. Angliyada yashar ekan, bugungi kunda 75-yilda tug'ilgan ekan, Angliyada yashar ekan, oilasi bor ekan, ikkita farzandi bor ekan. Juda ham qiziqdim, uni puli, uni davlati, uni avlodlariga yetadi, chunki Sulton Sulaymon juda ham boy bo'lgan, uni juda ham ko'p puli bo'lgan. Puli avlodlariga yetadi. Grafstvada, abbatstvada yashar ekan, ya'ni malikalar, malika yashayotgan Angliyani malikasi yashayotgan abbatstvada yashar ekan. Ya'ni boyligi bilinib turibdi. Lekin shunga qaramay ishlaydi. Katta firmani boshqaradi, kompaniyani boshqaradi. Juda ko'p joyda o'qigan, Angliyada, Oxfordlarda o'qib chiqqan ekan. Aytsa bo'ladi-ku, men bo'ldi, avlodimni pulini mazza qilib yeb yotaman desa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Nima qilaman ishlab desa bo'ladi, lekin unday demaydi. Shuning uchun agar sizlar boylar, yotib osmonga tupurib yotadi, kechirasizlar. Osmonga tupurib yotadi deb o'ylasangiz, qattiq adashasizlar. Boylar ham ishlaydi, ulg'ayadi, harakat qiladi. Xuddi shunday, faqat va faqat sizga bog'liq ulg'ayish, harakat qilish. Sessiya sizni ulg'ayishingizga yordam beradi. Bu faqat yordam. Chunki inson o'zi yo'lni ko'ra olmasligi mumkin. Shuning uchun sessiya olsangiz, siz yo'lni ko'ra olasiz. Bo'ldi. Sessiya sizga o'sha yo'lni ko'rsatadi, lekin u yo'lni o'zingiz bosib o'tishingiz kerak, azizam. O'zingiz bosib o'tib, natijaga chiqishingiz kerak. Shuning uchun men o'ylaymanki, hozir hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ustoz, men darsni bittada tushunaman. Juda ko'p insightlar keladi, ichimdan juda ko'p javoblar keladi. Ana, hatto o'zimga texnikalar ham yaratdim. Ana, yaratdim kelyapti. Hamma javoblar ichimdan kelyapti. Malatsi. Qalbimni eshita olmayapman. Nima qilsam bo'ladi javob uchun oldindan rahmat. Men bu haqida juda ko'p gapirganman. Oldingi darslarda ham gapirganman. Bir marotaba samolyotni ruliga o'tirganda haydab keta olasizmi?
O'ylab ko'ring-chi. Bir xillar prava olish uchun 10 ta dars yetadi. Bir xillar prava olish uchun 20 ta darsdan o'tishi kerak. Bir xillar prava olish uchun 1 yil o'qishi kerak. Hammasi o'zingizga bog'liq. Bir marta, ikki marta, 10 martadan eshitmayapsizmi? Tushunmayapsizmi? Demak, yana harakat qilish kerak. To eshitguncha, to tushunguncha men darsda bu narsalarni barchasini tushuntirganman. Agar darsliklarni e'tibor bilan tinglasangiz, shu savolingizga javob o'tgan darsliklarda ko'p marotaba berilgan. Ustoz, men bankka ishga chiqmoqchiman. Nima qilsam bo'ladi? Ishimni yaxshi ko'raman. Dekretda edim. O'zimni bankim yopildi. Yangi bank ochilishini topman. Bankka ishga chiqishni xohlayman. Nima qilay? Maqsad qiling. Maqsad qiling. Yo'l toping. Harakat qiling. Ustoz, o'tgan dars ongli. Bu dars hissiy deganingizdan beri ko'proq hissiy darsni bilan kutdim. Negadir meditatsiyani ko'proq kutaman. Bu nimadan ustoz? Chunki meditatsiya bu ruhiy olamga kiradi. Meditatsiyada biz hissiyotlar bilan ishlaymiz. Shuning uchun ko'proq ko'pincha odamlar meditatsiyani yaxshi ko'rishadi. Chunki ong bilan ishlashni yoqtirmay qolganmiz. Men ong bilan ishlashni ham, meditatsiyada ishlashni ham yaxshi ko'raman. Ikkalasi men uchun birdek. Lekin bir xil paytlar men ong bilan ishlashni ko'proq yaxshi ko'raman. Sababi ong bilan ishlaganimda men mana bundoq hamma narsani ko'ra olaman. Ko'ra olaman. Demak, hozirgi qadamim mana bu, keyingi qadamim mana bu, undan keyingi qadamim mana bu, undan keyingi qadamim mana bu. Ya'ni bemalol hamma narsani ko'ra olganimda meni ongim tinchlanadi. Tinchlanadi va keyin men meditatsiyani davom ettira olaman. Agar men faqat va faqat meditatsiya qilsam, ichki qo'rquvim uyg'onib qolishi mumkin. Menda ham bor qo'rquv. Men ham o'zim ustimdan ishlayman. Yoki boshqa narsa uyg'onib qolishi mumkin, to'g'rimi? Shuning uchun men ham ong bilan, ham meditatsiya bilan, ham ichki, ham tashqi muhit bilan ishlayman birgalikda. Assalomu alaykum ustozim, juda zo'r dars bo'layapti. Ustoz, motivatsiya kerakmi bizaga? Avvalgi darslarni mazza qilib eshitdik. Maqsadga kelganda ko'plab jim bo'lib qoldi. Chunki maqsadda biz ong bilan ishladik. Ongli ishlaganda siz o'zingizni mana qaranglar-da, oldingi darslar ko'proq ruhiy olam bilan ishlangan darslar edi. Ya'ni ruhiy olam bilan ishlanganda siz yosh bolaga o'xshaysiz, chunki tushunmaysiz ruhiy olamni. Tushunmaganingiz uchun demak shunday qilishim kerak-da deysiz-da, shunday qilasiz, ko'proq ishonasiz. Endi ongli ravishda ishlaganda siz ongli ravishda bo'ladigan narsalarni deb tushunasiz, ko'ra olasiz. Shu vaqtda ongingiz himoyani yoqadi. Ha, oldingi maqsadlari amalga oshmagan-ku. Ha, oldinlari qilgansan, harakat qilgansan bo'lmagan-ku. Bu ongni dasturlari bo'ladi va bu ongni himoyasi bo'ladi. Bu haqda o'tgan darsda gapirganman. Ong sizni himoya qilishni boshlaydi va shu tarzda siz ko'proq himoyaga o'tib ketasiz, ya'ni himoyaga ishonishga o'tib ketasiz. Chunki ongingiz sizga faktlarni ko'rsatadi. Fakt bo'yicha ong aqlli, juda aqlli. Esingda bormi? Falon vaqtda qiluvding bu ishni. Nima bo'ldi? Fakt. Ong qulog'i bilan eshitganga, ko'zi bilan ko'rganga ishonadi va mana shu faktni olib kelib beradi sizga va siz o'sha narsani eslaysiz-da, ha, shunaqa bo'ludi-ya, deysiz, ishonasiz. Undan keyin ongingiz sizning ustingizdan g'alaba qozonadi. Yes, dedi ongingiz. Ura, dedi. Hozir yana bitta faktni yuboraman men bunga, dedi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin yana faktni yuboradi sizga. Esingdami, dedi. Falon vaqt bo'lmagandi-ku, qancha niyat qilgan eding, qancha maqsad qo'ygan eding. Esingdami, dedi. Siz eslaysiz o'sha narsani. Ha, to'g'ri, deysiz. Yana ishonasiz. Yana ongingiz g'alaba qozonadi sizning ustingizdan. Ong kimniki? Kim ustidan g'alaba qozonishi kerak? Sizning ustidanmi yoki sizning ustingizdanmi? O'ylab ko'ringda. O'zingizga savol bering, nega men ongim meni qo'rqitishiga, ongim meni himoya qilishiga yo'l qo'yaman? Nega men ongimni boshqarmayman? Nega ongim meni boshqarishi kerak deb? Ustoz, men ichimdan senda hamma gaplar, senda hammasi yaxshi bo'ladi degan gaplar kelaveradi, kelaveradi. Bu nimadan? Bu ichki ishonchdan. Chunki ichingizda qay bir tomonlama baribir yaxshi bo'lishiga ishonch bor va bu narsani davom ettiring.
Selamun aleyküm ustam. Bir maksat koydum. İnternet magazin açtım da. Karantinde zor magazin yaklaşık geldik. Yine doğru mu? Elhamdülillah. Malatsın. Ustam siz ne kadar yakışık kore yapma. Hatta işlerim yakam kere yapsız. Malatsın. Siz daim bizni oylaysız. Hareket kılaman. Rahmat şimdim. Albatta şu biznes bilen şugullanayotganlar bilen işlerim ve biznes kursları ham okuşum kerakligini anglatdingiz. Rahmat. İnşallah sizin yolunuzda birsin bizge ham. Amin. Barchangizga birsin. Çünkü men ulg'ayyapman. Meni yolumda sizlerge birse demek sizler ham ulg'ayasizlar. Art intuitsiya bilan tabiblik kursida o'qsam, ustoz kuchli sog'lomsizligimni o'zim davolay olaman. Ustoz yon javob uchun rahmat. Men shu yerda sizlarga o'zimni ustozlarimdan birini misol qilib keltiraman. Ustozlarimdan biri Vayana Stable. Oyog'ida saraton sog'lomsizligi bo'lgan va oyog'ini suyagi yemirilishni boshlagan. Shu vaqtda oyog'ini amputatsiya, ya'ni kesib tashlashmoqchi bo'lishgan. Shunda Vayana Stable o'z ustidan ishlashni boshlagan. Ya'ni bu yerda hamma metodikalarni ishga solgan. Avvalambor ovqat tarzini o'zgartirgan, sog'lom ovqat yeyishga o'tgan. Undan tashqari har xil meditatsiyalar va texnikalar qilishga o'tgan. Undan tashqari ichki bloklarini ustidan ishlagan va bir yil qattiq harakat qilib, o'z ustidan ishlab rivojlangandan so'ng umuman sog'ayib ketgan. Butunlay sog'ayib ketgan. Bugungi kunda oyoqlari sog' va sog'. Bundan tashqari sizni hozir gapingizdan siz mendan ha degan javobni kutyapsiz. Men sizga ha degan javobni bera olmayman, chunki hammasi o'zingizga bog'liq. Mana meni o'quvchilarimning ichida mana shu kurslarni tugatib, har xil sog'lom emas, sog'lomsizliklardan tuzalib ketgan o'quvchilarim bor. Bunday o'quvchilarim juda ko'p. Lekin bu o'quvchilarim o'zlari harakat qilishdi, o'zlari intilishdi. Ya'ni men ularga faqatgina yo'lni ko'rsatdim. Harakatni esa ular o'zlari qilishdi va natijaga chiqishdi. Hamma narsa o'zingizga bog'liq. Agar o'zingiz o'z ustingizdan ishlasangiz, harakat qilsangiz, albatta natijaga chiqasiz. Men sizning darsingizni juda ham yaxshi tushunib olaman. Allohga shukr. Ulg'ayish va rivojlanish bizga ham nasib qilsa, aga albatta nasib qiladi. Agar siz sir bo'lmasa, kimlarda o'qiysiz? Bugungi kunda, hozirgi vaqtda Moskovskiy MGUda o'qiyman, psixologiya fakultetida, zavochniyda Zoom orqali o'qiyman. Institut bu. Undan tashqari Boris Meltzer Isroilda ustozim hisoblanadi. Meni radio dasturlarimda birida mehmon bo'lgan, uni ko'rgan o'quvchilarim. Unda NLP bo'yicha o'qiyman. Yuqori o'ringa, yuqori darajasiga o'qiyman. Международный kvalifikatsiyaga o'qiyman. Undan tashqari Геннадий Гончаров, Московская школа гипноза, agar eshitgan bo'lsalaring, Московская школа гипноза degan narsa bor va o'tdi Геннадий Гончаров degan ustoz bor, o'quvchilarim biladi. O'sha ustozda o'qiyman. Istasalaringiz borib o'qishingiz mumkin. Men har doim hammaga maslahat beraman, o'qish o'zingizni o'zingizdan ulg'ayishingiz kerakligini. Undan tashqari Chemeler Nurit Nurit degan ustozim bor shu yerda Isroilda. İbrit tilida dars beradi. O'sha ustozimdan xudo xolasa bitirdim mana Chemelerni. Va xudo xolasa yana davom ettirishga tayyorman. Yana davom ettiraman. Ya'ni to'xtash yo'q menda. Alloh sizdan rozi bo'lsa, ustoz, siz yangizni olishni xohlayman. Bizga yana ham arzonlashtirib bering. O'quvchilarga 50% skidka bor, azizam. O'quvchilarimizning barchasiga meni sessiyamni olishiga 50% skidka bor. Lekin hozir hech kimni ola olmayman. Sababi oldindan yozilib qo'yganlar juda ko'p. Ularning hammasini hali topshirishim kerak. Men ham sessiyangizni olishni maqsad qildim. Assalomu alaykum Taliyaxonim, ustoz sizdan minnatdorman. Sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Katta rahmat. Sizni ham sevaman. Ustoz, individual sessiya nima? Individual sessiya bu siz bilan men yakka holda ishlaymiz 1 soat. Ustoz juda ham zo'r va oddiy tushuntirasiz. Konspekt qilib buni anglayapman.
Men qalbimga kirganimda yorug' nur ichiga kirdim. Xotirjamlikni his qildim, malatsi. Ustoz, biror ish qilmoqchi bo'lsam, ya'ni nima ishni boshlamoqchi bo'lsam, atrofimdagi insonlar mandan oldin shu ishni boshlab qo'yyaptiman. Aynan o'shalar bilan biznes qilishni o'ylayman. Kel qilsam boshqalar bilan yaqinda boshladim dedi. Shu nimadan bo'lishi mumkin? Bu sizni dasturlaringizni eskirganidan bo'lishi mumkin. Ya'ni sizdan oldin boshqalar sizni yo'lingizni olyaptimi? Demak, siz orqada qolyapsiz. Ya'ni bu yerda sizni vazifangiz bilimingizni kuchaytiring. Boshqalardan bir pog'ona ustun turing. Shunda boshqalar sizni o'rningizni ola olmaydi. Navoda siz telefon qilsangiz, navoda olib qo'ydim deganda siz aytasiz, "U nima qilar ekan? Nimani qila olar ekan?" deysiz. "Mana buni, mana buni, mana buni qila olar ekan" desa, "Ha, lekin men bundan ikki barobarini qila olaman" deb aytasiz, chunki sizni bilimingiz bor. "Men mana buni ham qila olaman, u qila olarmi ekan? Men mana buni ham qila olaman, u qila olarmi ekan? Men bu narsani oldin stilist bo'lganman. Stilistlikda stilist bo'lib ishlaganimda faqat va faqat butun dunyoga donig'i ketgan salonlarda ishlaganman, juda katta salonlarda ishlaganman. Mana shu usulni juda ham yaxshi qo'llar edim. Chunki hozir barcha stilistlar nima qilyapti? Mana buni, mana buni, mana buni qilyapti. Demak, men bunga mana buni ham qo'shaman, mana buni ham qo'shaman der edim. Va qaysi eshikdan kirib borsa, xohlagan narximga, ya'ni narxni men belgilar edim oyligimni. Xohlagan narximga meni olishar edi. Chunki men bitta savolni berardim. Ular men qilgan ishni qila oladimi? Keyin ular o'ylab ko'rar edi. Yo'q, buni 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 qila olmas ekan der edi. Keyin aytardim, men esa shularni ham qilaman der edim. Shuning uchun men mana shuncha oylik istayman der edim. Va meni oyligimga ham qo'nishar edi. Meni darhol ishga qabul qilishar edi. Bu sizga o'sha narsani o'rgatyapti. Agar sizni olmayaptimi, demak siz bilimingizni oshiring. Shunda bilimingiz ularnikidan kuchli bo'lib kelsa, har bir boshliq sizni oladi. Darhol oladi. Ustoz, juda ham ajoyib, yengil va oson tushuntirdingiz. Juda ham ajoyibsiz ustoz, sizdan minnatdorman. 20 yoshli o'g'limda oyoq sog'lomligi bor. Hozirgi javobingiz umid paydo qildi. Sizning sessiyangiz kerak ekan. Ustoz, savolim mavzudan tashqari bo'lgani uchun uzr, lekin juda ham qiziqaman. Farzandlaringiz bitta deb o'ylayman. Ko'p farzandli bo'lishni xohlamaysizmi? Ha, farzandim bitta o'g'lim bor. Men o'zimni xalqqa berishni bundan 7 yil oldin insonlarga berishni niyat qildim. Farzandim yo'q bo'lganda balki farzandli bo'lishga harakat qilgan bo'lar edim. Farzandim bor, shuning uchun endi buni uylantirib, navaralarini boqamiz, xudo xolasa. O'quvchilarim bor mani. Har bir o'quvchim yoshi katta kichigiga qaramay, ular xuddi mani farzandlarimdek. Ertaga o'zingiz ustoz bo'lsangiz, meni tushunasiz. Voy ustozim, qanday zo'rsiz, shuncha bilimni ongingizga qanday sig'dirasiz? Ustoz, o'quvchilaringizga 50% chegirma doimiy, albatta. Siz menda o'qigan bo'lsangiz, 50% chegirma doimiy davom etadi. Ustoz, necha yillar oldin atrofimda boshqa insonlar hayotida bo'lgan yaxshi emas voqealarni bilmagan holda qo'rquv bo'lib, mening ongim ostimda hozir ham kelaveradi. Endi e'tibor qilyapman. Nimani eshitib ko'ryapman deb oldingisi qanday yo'q qilsam bo'ladi? Oldingisini. Siz faqat e'tiborni o'zingiz xohlagan narsaga qaratganingizdan so'ng asta-sekin oldingisi o'zi orqa o'rinlarga o'tib ketaveradi. Asta-sekin yo'q bo'laveradi. O'quvchilarga 50% chegirma doimiy davom etadimi yoki muddatli? Doimiy davom etadi. Biz sizni jonajon ustozimiz, farzandlaringizdek yaqinimsiz. Demak, endi kelinglar biz sizlar bilan yana maqsadga o'tamiz. Men naushnikni yechaman, chunki doskaga bora olmayapman, darslikka qaytamiz. Hammaligingizni savolingiz javob topildi deb o'ylayman va bu savollar hali zapisni ko'rganingizda boshqalarga ham juda katta insightlar beradi, chunki savollar aniq va ravshan qilib savollarga javob berdim. O'ylaymanki, qolganlar ham bu savol javobdan o'ziga katta foyda oladi deb. Hozir men naushnikni yechaman, balkim ovozim sizlarga unchalik eshitilmas, lekin shunga qaramasdan
Avazım pasayıp gitse, benge yazıyla ben avazımı kattırağa çıkarız ki hareket kılaman. Ustaz, benim dedemde sağlamsızlık. Sizin bilimleriniz bilen davalaşını oylayman. Ama dedem cüde kaysar. Kaysar bu hakta, yani masafadan davalaş hakkında yapılıştan korkamanıma kılsam iken. Masafadan davalaş değil mi? Psikolog değil Bunda halatlarda benim mücadelerim ata-anasını alıp gelip de psikolog deyip alıp gelişadı. Para psikolog deyip etiş miydi? Psikolog deyişadı. Alan bala teknikaları var. Şifaladım. Yaşı teknikaları var da opa bir tutkoring deyip alıp gelişadı ve bir de sesi, iki de sesi den ki uzakisi gibi alıp gelişadı. Bu acayip psikolog ikansız. Siz başka bir psikolog ikansız deyip alışadı. Sanatoriya başlığı bilen bir umudlik arzuyu, başlığı bölüş bir umudlik arzuyu dedi. Maksatka aylantışkı yordam bir dengiz. Malatsi. Usta, şükrona yazışım ki maksatlarımız ki erişkendik yazışımız gerek mi? Yok ki erişkendik. Albatta erişkendik. Ve en kişkine maksatlarınızın kursatçıyınız gerek. Cüdayan kursanman, daim salamat bulin. Nadireleriniz cüdayan kurs bulsun. Amin. Ben 20 yılda aşık çet elde yaşayanlığım için belki çet elde, çet elde gidik bu pagandım var. Çünkü çet ellerde bitti farzant bolsa kavuşa, bitti farzantı komil insan kılıp yetiştirişke hareket kılışadı. Farzantı kok kılmazlık ya. Özbekçilikimiz sen başka çarabı bu neki? Avaz zor da. Biz navuşnik ham avaz zor. Ben ki yeni meditasyaya gittikten de navuşnikte kaytarıp koyamaz sizlerge. Yanaya meştiriş için. Dersi kaytamız. Dersi kaytamız. Demek, biz sizlerle maksatını koyduk. Hazır yana bitti misal, küçükine misal tutup kursatamam. İtibar verinler, hazır yana bitti düşünce bir aman, aile ravişte maksat bakılışını, ondan kegen oylayman ki, hemen de düşünerdi bolardı, başka sabah bir olur mu yok diye oylayman. Maksat durmuş diye çıkış. Durmuş kuruş. Maksat deyip olingan. Hemen de görünmekte. Durmuş diye çıkış, maksat deyip olingan. Siz hazır bana bu yerde durupsuz, kurma yaptım. Hazır bana bu yerde durupsuz. Bana bu yerde siz. Bana bu yerde. Ve siz bana bu yerde çıkışınız gerek. Çünkü bu yerde durmuş. Durmuşken çıkışına bir yıldan sonra, iki yıldan sonra, ya ki beş yıldan sonra kılıp uzingiz için belgilediğiniz. Bir, iki, üç, o'zingiz uchun vaqtini belgiladingiz. Ya'ni 2022-da, 2023-da, 2024-da deb o'zingiz uchun belgiladingiz. Mana shu vaqtda turmushga chiqaman dedingiz. Endi hozir siz bu yerda turmushga chiqish uchun o'zingizni turmushga loyiqligingizni ko'ra olishingiz kerak va sizni maqsadingizga olib keladigan yo'llarni topishingiz kerak. Misol edim. Siz hozir o'ylaysiz, meni maqsadimga, turmushga chiqishimga. Avvalambor o'zingizga savol bering. Siz kimga turmushga chiqmoqchisiz? Siz turmushga chiqadigan potensial yigit u qanaqa? Men hozir mijozimni sizga namuna qilib ko'rsataman. Mening bir mijozim, bir qiz. Turmushga chiqmoqchiman, ustoz deb menga murojaat qildi. Va biz u qiz bilan birgalikda ishlashni boshladik. Bu birgalikda individual ishlash edi. Biz individual ishlashni boshladik. Birinchidan turmushidagi potensial erkakni, ya'ni potensial yigitni oliy ma'lumotli 5 ta xislatlarini yozinglar, yozishingiz kerak deb aytdim. Shunda 5 ta xislatini yozdim. Boy. Boy degani nima degani dedim. Shunda desam, hisobida dedi 1 million dollar, minimum 1 million dollar bo'lishi kerak dedi. Ya'ni shu darajada boy, millioner xohlayapti. Xo'p dedim. İkinci kısılat oliy ma'lumotli dedi. Hop dedim. Keyingi kısılatçı dedim. Men shunda keyingi kısılatni aytsam mendan boshqa hech kim bilan gaplashmaydigan dedi. Ya'ni boshqa ayollarga qaramasin, faqat men bilan bo'ladigan bo'lishi kerak. Ya'ni sodiq bo'lishi kerak dedi.
Bundan tashqari 4-chi slaytda 4-chi slaytda ha, meni sevadigan va menga xizmat qiladigan bo'lsin dedi. 5-chi slaytda 5-chi slaytdan so'raganimda faqat dedi pul topib kela oladigan, ya'ni ko'p ishlaydigan va ko'p pul topa oladigan bo'lishi kerak dedi. Endi kelinglar sizlar bilan birgalikda yechaylik. Birinchi bu yerda nima chiqyapti? Birinchi 1 million, 1 million, ya'ni millioner bo'lsin deyapti. Hozir misol ko'rsataman. Million millioner bo'lsin deyapti. Ikkinchi o'qimishli bo'lsin deyapti. O'qimishli bo'lsin deyapti. Uchinchi millioner o'qimishli faqat va faqat meni sevadigan, ya'ni boshqalarga qaramaydigan bo'lsin deyapti. Boshqalarga qaramaydigan. To'rtinchi. To'rtinchi A. İşleydigan, harakat qiladigan, katta pul topadigan, maqsadlariga oson erishadigan, ya'ni bu lider degani. Kim maqsadiga oson erishadi? Kim ishlaydi, harakat qiladi? Lider erkak, ya'ni erkakning lider tomonlarini hisobga olyapti. Lider va meni gapimga quloq soladigan, meni hurmat qiladigan bo'lsin deyapti. 5 ya'ni meni gapimga meni aytganlarimga quloq soladigan, ya'ni biz bilan hisoblashadigan. Endi e'tibor beringlar. Millioner kim bo'ladi? Millioner bu lider bo'ladi. Chunki u lider bo'lsa, millioner bo'ladi. Lider kim bo'ladi? Lider bu albatta o'qimishli odam bo'ladi. Birinchi, ikkinchi, uchtasi to'ppa-to'g'ri. Ya'ni mana shu millioner odam bo'la oladi. O'qimishli odam, lider odam, millioner odam bo'la oladi. Shu yeri to'g'ri. Endi e'tibor bering, qolganiga. Meni gapimga quloq solsin. Agar millioner o'qimishli odamning o'zini fikri bo'lmasa-yu, boshqalarning fikri orqali yashasa, u odam hech qachon millioner bo'lmaydi. Ya'ni potensial turmuş o'rtoqda mana bu xarakteristika hech qanaqasiga to'g'ri kelmayapti. Qanaqasiga? Seni gapingga quloq soladi. Agar u lider bo'lsa, uni gapiga sen quloq solasan. Qanaqasiga? U seni aytganing bilan hisoblashadi. Agar u o'zi o'qimishli odam bo'lsa. Qanaqasiga? Millioner odam seni xohlagan xohishlaringni bajaradi. Ya'ni xarakteristika hech qanaqasiga to'g'ri kelmayapti. Mana bu İnsan bu kim bo'lishi mumkin? Bu millioner bo'lishi mumkin. Balki qaysi bir institutni tugatgan, million ota-onasidan qolgan bo'lishi mumkin bu odamga, ya'ni o'zini millioni emas, bu million ota-onasidan qolgan. Balki qaysi bir institutni tugatgan, lekin shu bilan birgalikda butun umr dadasini gapini eshitib, mana ko'p millioner oilalarda shunday farzandlar bor. Ularga dada, ota kichkinaligidan juda qattiq ushlaydi ularni va o'ziga bo'lgan ishonchini pasaytirib tashlaydi o'sha erkakni. Va ota o'tib ketgandan keyin otaning millionlari shu erkakka qoladi. Lekin u holda bu erkak lider bo'lmaydi. U holda bu erkak samooценкаsi past, qandaydir qilib o'qishni tugatgan millioner bo'ladi. Va tabiiyki bunday insonlar ko'proq boy va yo'ldan chiqib ketgan, narkomaniya yoki boshqa yo'llarga kirib ketgan insonlar bo'ladi. Shifoladim. Endi o'ylab ko'ring, qaysi xarakteristikalar bilan birgalikda u erishmoqchi? Ya'ni biz zakaz qilamiz koinotga. Koinot bizga beradi. Biz nimani zakaz qilsak, shuni olamiz koinotdan. Siz nimani zakaz qildingiz? Menga quloq solsin, men aytganimni qilsin. Ha, to'g'ri, o'ziga ishonchi yo'q. Zo'rg'a o'qishni tugatgan sizda aytganingizni qilishi mumkin, chunki uni samooценкаsi past. U holda buni millionlar dadasidan kelgan bo'lishi mumkin, to'g'ri. Boshqalarga qaramaydi, umuman boshqalarga qaramasin. Erkak dasturi bor, instinkti bor. Xohlasa xohlamasa qaraydi erkak boshqalarga, u erkak. Lekin boshqalar bilan xiyonat yoki xiyonat qilmaslik uni ayolga o'ziga bog'liq. Ayol
boshqalarga qaramasin demasdan men bilan do'st bo'lsin. Ya'ni biz do'st bo'laylik o'sha inson bilan deb aytishi kerak. Ya'ni men uni do'sti bo'la olay. Ya'ni u meni emas, chunki u millioner, o'qimishli lider bo'lsa, u hech qachon ayol kishiga bo'yin egmaydi, chunki uning o'zining fikri bor. Uning o'zining dasturlari bor ongida. Xarakteristika. U qilgan xarakteristika bu boya men aytgandek, puli ota-onasidan qolgan, bir narsa qilib zo'rga o'qishini tugatgan lider umuman yo'q bu yerda, chunki lider mana bu xarakteristikaga to'g'ri kelmaydi. Lider umuman yo'q, boshqalarni gapiga tiradigan, ayoliga balki quloq soladigan va bu holda bu o'z samooценкаsi past erkak bo'ladi. Endi shu erkakni buyurtma qildimi? Shu erkakni oladi. Keyin bu ayol nima deydi? To'g'ri, men buyurtma qildim. Men shu erkakni men buyurtma qildim, men oldim, lekin men narkoman bo'lishni xohlamagandim-ku. Lekin men alkogolik bo'lishni xohlamagan edim-ku. Lekin men buni xohlamagan edim-ku deb aytardi. Endi e'tibor beringlar. Agar sen uni alkogolik bo'lishini xohlamagan bo'lsang, unda nega sen meni aytganlar, meni gaplarimga quloq solsin, boshqalarga qaramasin degan punktlarni qo'shding? Nega bu punktlarni to'g'ri yozmading? Ya'ni men uni do'sti bo'la olay. Faqat tashqaridan ichkariga emas, ichkaridan tashqariga ham bo'lish kerak. Ya'ni men unga do'st bo'la olay deish kerak. Shunda o'sha do'st, ya'ni do'st do'stni gapiga quloq soladi. Millionerlar ham ayolini gapiga quloq soladi. Bor bunaqalar, lekin bu yerda ayollari o'sha millionerga do'st bo'lishga harakat qilishadi. Ayollar o'sha millionerga yaqin inson bo'lishga harakat qilishadi. Tushunyapmanmi? Demak, agar siz turmushga chiqmoqchi bo'lsangiz, 5 ta xarakteristika to'g'ri kelmasa, sizni turmush o'rtog'ingizga bu yerda siz nima olasiz? Mana men mana bu yerda aytib chiqqan narsalarni olasiz. Yoki bo'lmasa, juda ko'pchilik osmondagi oyni xohlaydi. Va men aytaman, endi ko'zingizni yuming, o'sha osmondagi oyna oldida o'zingizni tasavvur qiling deyman. Xursand bo'ladi va xursandchiligida nima deb aytadi? Xursandchiligida birinchi aytiladigan gapi, ana endi men maqsadimga yetdim. Ana endi men o'rtoqlarim boshqalarga alam qilsin, ajab bo'ldi degandek gaplarni gapiradi. Bu nimani anglatadi? Bu turmush o'rtog'ini o'zi uchun olganini emas, turmush o'rtog'i boshqalarga alam qildirish uchun olganini bildiradi. Ya'ni bu kichik ego bildiradi. Bunday holatda tabiiyki, ong ruxsat bermaydi turmushga chiqishga. Bunday holatda tabiiyki, u ayol maqsadiga erisha olmaydi. Ya'ni bu yerda ongni kuchli himoyasi bo'ladi va bu yerda ichki bloklar to'sqinlik qiladi. Shuning uchun agar siz maqsadingiz turmushga chiqmoqchi bo'lsa, undan oldin mana bu yo'llarini topayotganda bu potensial erkak kim? Bu potensial erkak qanaqa inson? Bu potensial erkak kim bo'lishi kerak? Qanday bo'lishi kerak? Ichki xarakteristika va tashqi xarakteristikalarini barchasini yozib, o'ylab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Chunki turmushga chiqish bu maqsad, ajoyib maqsad. Har bir ayol baxtli bo'lishni istaydi. Xuddi shunday sizlar ham. Erkaklar ham baxtli bo'lishni istaydi. Xuddi shunday erkak uylanishni qo'yishi mumkin maqsad qilib, lekin shunda qo'yayotgan maqsadiga e'tibor berish kerak. Potensial xarakteristika qanaqa bo'ladi, qanaqa inson bo'lishi kerak. Va bularni hamma tomonlama punktlarga ajratgan holda qayta ko'rib chiqishi kerak. Chunki bitta punkt ikkinchi punktga to'g'ri kelmasa, u boy bo'lishi mumkin, lekin shu bilan birgalikda alkogolik bo'lishi mumkin. U boy bo'lishi mumkin, lekin shu bilan birgalikda o'ziga ishonchi, samooценкаsi past inson bo'lishi mumkin. Chunki boy otasi uni samooценкаsini tushirib tarbiya qilgan bo'lishi mumkin. Har xil narsalar bo'ladi. Endi biz turmushga chiqishni maqsad qildikmi? Biz mana bu yerda turibmizmi? Biz ketyapmiz, maqsadimizga qarab yo'lni topdik. Ya'ni qayerda bo'ladi boy millioner? Qayerda yuradi boy millioner odam? Qanaqa klublarda yuradi? Ya'ni boy millioner odamni topmoqchi. Xo'p, tushundim. Boy millioner odamni topmoqchisiz. Bu qayerda bo'ladi bu odam? Bu odam boy klublarda bo'ladi. Bu odam badavlat klublarda bo'ladi. Xo'p,
boy gruplardan ve devlet gruplardan demek bunu izleş gerek. Ya ki bulmasa boy ve devlet ayollar yani onalar. Onalar. Onalarını izleş gerek. Farzanda boy, boy ve devlet kaynananı izleş gerek. Ve o şey kaynananı kalbiye yol topu olsa belki kaynana oğluge kelin kılar. Bu, bu ham bir yol hisoblanadi. Bu ham yol. Lekin bu borada bu potensial kız o'sha klubda bo'la olishi kerak. Ya'ni o'sha puli bor jamoalarda bo'lishi kerak. Chunki puli bor insonni nima dedi bu qiz men sizga hozir tushuntirib beraman. Qayerdan qidiryapsan boyni dedim. Shunday desam diskotekadan dedi. Boy diskotekadan uylanishi uchun qiz qidirmaydi. Boy diskotekadan maishat uchun qiz qidiradi, uylanish uchun emas. To'g'rimi? Shuning uchun agar siz mana bunday boy insonni xohlayapsizmi? Demak, shu boy inson qayerda bo'lishini bilishingiz kerak. Va mana shu boy inson bor joyda siz o'zingizni yaxshi jihatingizni ko'rsata olishingiz kerak. Chunki boy odam sizni jihatlaringizga qarab sizga uylanadi. Qaysi jihatingiz unga to'g'ri keladi yoki to'g'ri kelmaydi? O'zbekistonda juda ham oson boyga turmushga chiqish. Boy onaxonni topib, o'sha onaxon bilan yaxshilab yoqadigan darajada bo'lsa bizda O'zbekistonda juda ham yaxshi chunki onalar qidiradi farzandlariga kelindi, to'g'rimi? Demak, agar u qiz boy insonga turmushga chiqmoqchi bo'lsa, demak, unda yana bitta yo'l bor. O'sha onaxonlarga yaqin bo'lish, o'sha onaxonlarni qalbiga yo'l topish va shunda balki u onaxonlar kelin qilar qizni shu vaqtda u yaxshi jihatlarini yaxshi tomonlarini onaxonlarga ko'rsatishi kerak bo'ladi. Bu ham bitta yo'l hisoblanadi. Misoliga, chet ellarda, mana Isroilda onalar tanlamaydi farzandlariga qizni. Onalar aytgan qizga farzandlar uylanmaydi. Shuning uchun bu yo'lni o'zi yo'q chet elda. Ya'ni bu yo'l yo'q umuman. Aytmoqchimanki, O'zbekistonda shunday yo'l ham bor. Bu ham bir yo'l hisoblanadi. Ya'ni bu yerda yo'llarni topish kerak. Va o'sha yo'llarni topib, maqsadga qarab qadamma qadam borish kerak. Agar maqsadga qarab aynan men uchun zakat dars bo'ldi. Hatto ishonsangiz, dars boshlangandan oldin borliqqa men dars o'tguncha meni turmushga chiqishim haqida savol berdim. Qotib qolyapti. Teng tengi bilan degan gap 1000% to'g'ri ekan, do'stlar. Albatta to'g'ri. Teng tengi bilan degan gap 1000% to'g'ri azizlarim. Siz mana bu yerga chiqmoqchimisiz? Oldin siz bu yerga chiqib olishingiz kerak. Bu yerga chiqib olganingizdan so'ng albatta e'tibor beringlar. Teng tengi bilan degan vaqtda degan gap nimani anglatadi? Teng tengi bilan degan gap ruhiy ulug'likni ko'proq anglatadi. Chunki boylar kambag'al oddiy qizlarga ham uylanganlari bor. Kambag'al oddiy qizlarga uylanib baxtli bo'lganlari ham bor. Bu yerda nima nazarda tutilyapti? Bu ongli darajada. U qiz balki oddiy oilaning qizi bo'lishi mumkin, lekin ongli darajada ulg'aygan qiz bo'lsa, ongli darajada mana shu o'ringa chiqa oladigan qiz bo'lsa, unda bular albatta baxtli bo'ladi. Ustoz, turmush o'rtog'imni ham boshqatdan kashf qilsak bo'ladimi shu maqsadlarni yozib? Balkim. Bu yerda yana ham chuqurroq hamma tomonni o'lchash kerak, hamma tomonni ko'rish kerak. Har bir yo'llarni topa olish kerak. Men sizlarga hozir misol keltiraman. Ya'ni biz mana shu yo'lni izlayapti. Bu ayol bu qiz mana shu yo'lni izlayapti. Endi bu yerda nima chiqyapti? Ketyapti bu yo'lga va boylarning ichida o'zini tasavvur qilmaydi. Boyning ichida o'zini tasavvur qilsa, u o'ziga ishonmaydi u qiz. Nega? Men bu to'siqlar keladi maqsadga ketayotgan yo'lda har doim to'siqlar bor va bu to'siqlar nimani anglatadi? Bu qiz mana bu yergacha keldi. Mana bu yergacha kelganda boylarni jamoasida o'zini tasavvur qilganda u o'zini loyiq emasligini his qildi.
Yani bu tosun, eğer bu insan kızını layık emasliğine kıskılsa, da bu insan getirmiş ki çıkmaydı. Bu insan onu hayatına kırıp gelişine hangi ruhsat vermiydi. Ve bu tosun imtihan deyildi. Ve şu yerde bu kız, zamanı düşünüp yetti, bu kız çetelgen boy oyla getirmiş ki çıkmakçıydı. Çetelgen boy oyla İngiliz dilinde yapıyordu. Ve o oşa İngiliz dilinde yapıyordu. Boy cemaatlerde uzunluğu tasavvur kılgen de uzunluğu yeterli miktarda bilimi yokluğunu his kıldı. Ve uzunluğu yeterli miktarda dil bilmezliğini his kıldı. Ve uzunluğu yeterli miktarda onlar cemaatı da bemalol qo'shilib, ya'ni o'zini sota oladigan darajada har bir inson o'zini sota olishi kerak. U xoh erkak, xoh ayol bo'lsin. O'z bilimini, o'z ongini, o'zini sota oladigan darajada bo'lishi kerak. Men bu yerda o'zini sotish deganda yomon tomonini aytmayapman. Ya'ni agar sizning bilimingiz kuchli bo'lsa, siz to'g'ri so'zlar bilan bilimingizni ifoda etib bera olsangiz, shu ham o'zingizni sotganingizga kiradi. Agar siz tushunchangiz keng bo'lsa, o'ylash doirangiz keng bo'lsa, o'ylash doirangiz, tushunchangiz orqali o'zingizni ko'rsata oldingizmi? Demak, shu ham o'zingizni sotishingizga kiradi. Xuddi boya aytganimdek, kasb ishga bordimi? Ishga borganda o'zini sotishi kerak o'sha odam. Ya'ni men mana buni, mana buni, mana buni bilaman deyish kerak. Xuddi shu ham o'zini sotishga kiradi. Ya'ni qolganlardan meni ustunlik joyim bor degani o'zini sotishga kiradi. Va mana shu o'zini sota olishi kerak. Va bu mana bu yerga kelganda tushunib yetdikki, o'zini sota olmasligini. Shunda men savol berdim, o'zingni sotishing uchun nima qilishing kerak? Ya'ni mana shu senga nimani ko'rsatdi, nimani o'rgatdi? Va u tushunib yetdikki, demak men ingliz tilini o'rganishim kerak ekan dedi. Demak men bilimimni kuchaytirishim kerak ekan dedi. Ya'ni bu imtihon buni ulg'ayishi uchun berildi. Hech qancha vaqt o'tmasdan 1 yil vaqt oldi bu qiz o'ziga va mana bu maqsadni qo'ydi. Bu yerda bilim olish edi maqsad. Bilim olish. Agar bu bilimni olsang, o'zingni mana bu davrada qanday his qilasan deganimda u qiz bilim olganini tasavvur qildi. Va mana bu davrada o'zini bemalol his qilganligini tushunib yetdi. Va bu yerda ikkinchi maqsad paydo bo'ldi. Yo'liga olib boryapti. Ikkinchi maqsad. Va bu qiz bilim, bir yil bilim oldi. Bir yildan keyin menga murojaat qildi. Ustoz, men hozir tasavvur qilganimda men o'zimni bemalol his qilyapman deb. Ya'ni maqsad tagida maqsad paydo bo'ldi. Va bu maqsad buni mana bu yerga yetib borishiga bir yo'l edi. Bu yerda u qiz bilim oldi, ingliz tilini yanayam o'rgandi, o'zini mana bunday davralarda his qilishni o'rgandi. Chunki o'ziga boy oiladagi dugonalarni orttirdi. Va boy oiladagi dugonalar bilan birgalikda bo'ldi, muloqot qildi, ularni hayot tarzini o'rgandi, ular qanday yashashini o'rgandi va shu bilan birgalikda ulg'aydi bu qiz. Bu qiz ongli ravishda bir yilda ulg'ayganidan so'ng mana bu maqsadiga yana bir yil vaqt oldi. Ya'ni bu qiz istadiki, men mana bu yerda ulg'aydim, endi menda yana bitta kichkina maqsad paydo bo'ldi. Va bu maqsad nima bo'ldi? Bu maqsad, bu paydo bo'lgan maqsadi tasavvur qilganda o'zini boy davrada o'zi umuman yetarli miqdorda pul topmasligi unga xalaqit berdi. Va mana bu yerda orttirgan bilimlari bilan o'ziga biznes ochdi. Mana bu yerda o'ziga biznes ochdi. Va mana shu biznesi uni yaxshi pulga olib chiqdi. Yaxshi daromadga olib chiqdi va daromadga chiqqandan keyin mana bu davrada o'zini bemalol his qila oldi va xuddi o'zi aytganidek 2,5 yil vaqt qo'yganmidi, 2 yil 3 oyning ichida turmushga chiqdi. Boy Angliyaga, boy oilaga va boy bolaga, boy insonga va ular birgalikda ulg'ayishni davom ettirishyapti. Shuning uchun mana sizlarga yana bitta plan, mana sizlarga yana bitta maqsad. To'siq bu o'zi sizni ulg'ayishingiz uchun beriladi. Birinchi to'siq bu qizni bilim olishiga olib keldi. Ikkinchi to'siq o'z biznesini ochishiga olib keldi.
bilim olib biznes ochgandan keyin mana bu yerda o'zini juda ham yaxshi his qildi va baxtli oila qurdi. Tushunib oldingmi? Hammaga tushunarlimi? Ustoz, turmuş ortağımın afirmasiyaları yazıp niyat kılıp turmuş kurgan biz. Hama sizlerle taşkın kurmuşu muhafaklayan değil. Fakat benim bilen bir gün biznes kılsa, digər fokşun kaldırıcı amelge aşma yaptı demek. Turmuş ortağımın öz fikri var. Ailevi biznes kılış, siz oylagan çelik yakşı emas. Belki bunu bir tam anlama sizin faydengiz için, faydengiz için böyle etken bulaşı mümkün. Çünkü biznesde bir hat turmuş ortaklar birgalikda biznes qilgan vaqtida har xil yaxshi emas narsalar ro'y berishi mumkin. Ichki kelishmovchiliklar, ichki tushunmaslik va bu yerda to'siqlar yana ham to'siqlar uyg'onadi. Shuning uchun agar bu narsa bo'lmayaptimi, demak bu narsani kuchli istamang, demak bu narsa sizni foydangizga bo'lishi mumkin. Shuning uchun turmush o'rtog'ingiz o'zini biznesini qilib ulg'aysin, uni ulg'ayishiga motivatsiya bering, uni ulg'ayishiga yordam bering, siz o'zingizni biznesingizni qiling. Barcha maqsadga birinchi qalbimiz xohishiga qarashimiz kerak deb o'ylayman. Siz nima deysiz? Tabiiyki qalbimiz xohishiga qarashimiz kerak. Bu yerda ham qalbingiz xohishiga qaragansiz. Ya'ni qaragan bu qiz, ya'ni ko'zini yumib o'sha joyda tasavvur qilganda to'siqqa keldi. Qalbingiz xohishi bu mana shu imtihon, ya'ni qalbingiz to'siqqinlik qiladi. O'zingizni yaxshi emas his qilasiz va bu yerda siz orqaga chekinishingiz mumkin. Qalbim xohlamayapti-ku deb unda siz ulg'aymaysiz. Ya'ni ona bu yerga kelganda bu qiz qalbi istamayotganligini his qildi. Ya'ni qalbida qo'rquv uyg'ondi. İstamayman, xohlamayman dedi. Bu qalb xohishi edi, lekin shu bilan birgalikda uni o'zini qo'lida edi. Ona bu yerda imtihondan o'tish yoki o'tmaslik. Agar bu qalb xohishiga, qalb qo'rquviga, qalb qo'rquvini tinglab, qalbi istamayotganligini tinglaganda edi, bu bilimni olmas edi, ulg'aymas edi, ulg'ayolmas edi. Shuning uchun bu yerda qalb xohishi istamadi mana bu turmushni. Qalb xohishi bu yerga borishdan qo'rqdi va bu qiz aytdi, menda qo'rquv uyg'ondi, men istamayman bu narsani dedi. Va shunda biz ko'rib chiqdik qo'rquv qayerdan kelayotganligini. Bu qiz tushunib yetdiki, bilim yetishmasligidan kelayotganligini va shunda qalb xohishiga minnatdor bo'lgan holda qalb xohishiga katta rahmat aytgan holda borib bilimni oldi. Bu yerga kelganda qalb xohishi yana uyg'onib qoldi. Yo'q, turmushga chiqmayman, keragi yo'q, istamayman. Nega bu katta pul topadi? Men katta pul topaman, ertaga meni mensimaydi degan qalb xohishi negativ qo'rquvlarni uyg'otdi. Va bu yerda qalb xohishiga ham katta rahmat aytdi deb biznes ochib ulg'aydi. Shundan keyin qalbidagi negativ ishonch qo'rquvlar chekinib yo'l bemalol ochildi va maqsadga yetildi. Orzuyumdagi yigit kelguncha boshqa yigitlar menga predlojeniya qilsa, ular to'siq hisoblanishmaydi. Nega to'siq hisoblanishadi? Faqat orzuyimga yetish uchun harakat qilish kerakmi? Orada boshqani qo'shmang. Balkim o'sha atrofingizdagi yigitlar xuddi sizning orzuyingizdagi yigit bo'lishi mumkin. Qarab ko'ringchi yaxshilab. Sizni ustoz, qaynonam turmush o'rtog'imni qaynakamni yuborgan pullarini katta-katta ishlatadilar. Bozorga savdo qilib hozir chiqqan bo'lsalar ham har kuni borib keladilar. Menga pul yo'llar ochiq emas. U kishini bu ishlari menga yoqmaydi. Nima qilsam bo'ladi? Sizga yoqmaganligi uchun sizda pul yo'llari ochiq emas. Chunki sizga yoqmayapti, lekin u kishi sizga sizni aks etyapti.
Turmuş orzuyumda gidip gelince. Aha. Ustaz, biz ailevi umur yoldaşı ile biznesi maksat kılacağımız. Özümüzde yaxşı gayeler var. Hazırki cevabiyetten oylanıp kaldık. İşe girişme uçilikler bölüşü mümkün degen gapingizden. Bu maksadımız doğru emas mı? Yok, itibar verin. Bu ayolda tepede turmuş ortağı isteme yaptı. İstemezken demek kay bir tomonlama kelishmo uchiliklar bo'ladi. Agar istasa, ikki tomon birdek istasa, u holda kelishmo uchiliklar bo'lsa ham, ular birgalashib yengishga harakat qilishadi. Bu ikkita bir-biriga qarama-qarshi narsa. Menda turmushga chiqishim uchun ikkita juda yaxshi insonni uchratdim. Ikkalasi ham yaxshi o'rtadaman, tushuna olmayapman. Qalbingizga quloq soling. Ustoz juda energiyalisiz, havasdaman, Alloh rozi bo'lsin. To'xtovsiz javob beryapsiz, qoniqarli qilib yetkiza olyapsiz. Demak, endi ustoz, qaynonam turmush o'rtog'ining samotsenkasini pasaytirib kelgan shu paytgacha. Endi ularning samotsenkasini oshirish uchun nima qilsam bo'ladi? Ayollik energiyasi ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Turmush o'rtog'ini samotsenkasini oshirish, motivatsiya berish, bular barchasi ayollik sirlari kursida o'tiladi. Oilada ayol ulg'ayib bir boshlansa, oilada turmush o'rtoq ham farzandlar ham birgalikda rivojlanish bo'ladi. Bu faqat turmush o'rtoqning o'ziga bog'liq. Ayolni o'ziga bog'li. Bular barchasi azizlarim ayollik siri kursimizda bo'ladi. Xudo xolasa iyul oyini oxiriga ochiladi. Maqsad qilib qo'ysangiz, balkim bu kursda ham o'qish nasib qilar sizlarga. Demak, hammas tayyormi? Plyusiklar qo'yib yuboringlar, tayyor bo'lsalaringiz sizlar bilan birgalikda biz hozir ichki olamga sho'ng'iymiz. Bir minut tanaffus olamizmi? Bir minut tanaffus olamizmi? Kelinglar bir minut tanaffusga chiqamiz va bir minutdan so'ng biz sizlar bilan yana davom etamiz. O'pmi? Bir minut emas ekan, 3 minut tanaffus olamiz. 3 minut tanaffus olamiz va 3 minutdan keyin davom etamiz. O'pmi? 3 minut tanaffus, 3 minut.
yaptım mı? Yaşış yaptım mı? Düz lambası var ilan. İltimas. Ne güzel pol. Manda siyasi yok de boyla man. Malatsın. Bir yüzü 58'de okuyucudan 47'de okuyucu kırsa darısken. Demek darıs unçalik ham kerek emas ekan, muhim emas ekan. Demek kuchli motivatsiya olishga tayyormisizlar? Kuchli motivatsiya olishga tayyormisizlar? Malatsı. Tayyor bo'lsalaringiz. Tayyor bo'lsalaringiz. Qulay o'tirib olamiz. Ko'zlarimizni yuvamiz. Qulay o'tirib olamiz. Qulay o'tirib olamiz. Ko'zlarimizni yuvamiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Endi esa o'zimizni, tanamizni tasavvur qilib, e'tiborni yurak urishiga qaratamiz. Yurak urishimizga qaratamiz. O'zingizni maksimal tarzda bo'sh qo'ygan holda. Qo'llaringiz bo'sh va og'ir holatda. Oyoqlaringiz bo'sh va og'ir holatda. Bu og'irlik uyqu oldi og'irligiga o'xshaydi. Butun tanangiz bo'sh holatda. Butun tanangiz dam olish dasturini yoqqan. Ongingiz dam olish dasturini yoqqan. Ongingiz tinch holatda. E'tiborni nafas olib, nafas chiqarishga qarating. E'tiborni yurak urishiga qarating. Yo nafas olishga, yoki bo'lmasa yurak urishiga qarating. O'zingizni tanangizni bo'sh holatda qo'ying. Tanangiz juda ham bo'sh holatda. Endi esa ro'paringizda meni tasavvur qiling. Mana men sizni ro'paringizda. Har biringiz uchun alohidaman. Har biringizni qarshingizda alohida turibman. Har biringizni ro'paringizda men borman. Endi men ikki qo'limni sizlarga uzatib turganimni tasavvur qiling. Ikki qo'limni sizlarga uzatib turibman. Siz meni og'izda qo'limni ushlaganligingizni tasavvur qiling. Men o'ng qo'lim bilan sizlarni chap qo'lingizdan ushlaganimni tasavvur qiling. Chap qo'lingizdan og'izda ushladim. Hozir siz chap qo'lingizda balkim yengil to'lqin his qilarsiz. Balkim iliqlik his qilarsiz. Balkim vibratsiya his qilishingiz mumkin. Bu mening energiyam. Mening qo'limni energiyasi hisoblanadi. Endi esa men sizni qo'lingizdan ushlagan holda asta-sekin sizni maqsadlaringiz sari yetaklayotganligimni tasavvur qiling. Biz siz bilan yo'lda, chiroyli yo'lakda ketyapmiz. Xuddi yo'lakni oxirida yana uzun yo'lak, boshqa uzun yo'lak borligini tasavvur qiling. Bu uzun yo'lak bizni yo'lagimizda kesib o'tgan. Ya'ni biz ketayotgan yo'lni uzun yo'l kesib o'tgan. Va biz hozir shu uzun yo'lga chiqdik va to'xtadik. O'ng tomonda sizni maqsadingizga eltaydigan yo'l. Chap tomonda sizni o'tgan hayotingiz. Shuning uchun biz e'tiborni o'ng tomonga qaratamiz.
va siz bilan birgalikda u tomonga burilib to'xtaymiz. Endi siz bundan oldin qo'ygan maqsadingiz, topgan, o'zingiz uchun aniqlagan va yo'llarni topgan maqsadingiz sizdan bir necha qadam nariyoqda turganini tasavvur qiling. Ya'ni bir necha qadam qo'yganingizdan so'ng siz o'sha maqsadingizga erishishingiz, erishgan holatingizga tushishingizni tasavvur qiling. Sizni maqsadingiz bilan sizni turgan yo'lingizdagi farq bir nechta eshiklar farq qiladi. Har bir eshik bu sizni maqsadingizga qo'ygan har bir qadamingiz hisoblanadi. Agar maqsadingizni hozirgi kuningizdan 3 oy keyinga qo'ygan bo'lsangiz, masalan, hozirgi kuningiz bugun biz 1-iyundamiz. Agar sizni maqsadingiz 1-sentyabrda amalga oshishi kerak bo'lsa, demak, o'sha oradagi masofa siz bilan o'sha maqsadingizga yetib boradigan masofa bu o'sha 3 oy bo'ladi. Agar sizni maqsadingiz 3 yil keyinga amalga oshsa, demak, siz turgan yo'l bilan maqsadingiz turgan yo'lning orasida 3 yil vaqt bor. Agar sizni maqsadingiz bundan 2 hafta, 3 hafta keyin amalga oshishi kerak bo'lsa, demak, siz turgan yo'ldan maqsadingizgacha bo'lgan yo'lda 2-3 hafta vaqt bor. Endi e'tiborni maqsadingizga qaragan holda, maqsadingizga eltaydigan ishlarga qaragan holda biz siz bilan birgalikda ohista qadam tashladik. Sizni har bitta tashlagan qadamingiz sizni maqsadingizga yana yaqinlashtiryapti. Sizni har bitta tashlagan qadamingiz sizni maqsadingizga yaqin bo'lishingizga va o'sha maqsadingiz ro'yosiga tushishingizga yordam beradi. Endi esa bütün e'tiborni faqatgina ichingizga, qalbingizga qarating. Mana birinchi qadam qo'yildi. Maqsadingizga qarab, nimalarni his qilyapsiz? Qalbingizda qanday his tuyg'ular bor? Nimalar kechyapti? Endi esa mana siz maqsadingizga ikkinchi qadamni qo'ydingiz. Qadam qo'yilgandan so'ng ichki hissiyotlarga e'tibor qarating. Nima his qilyapman? Mana men maqsadimga yaqinlashyapman. Va siz birinchi eshikni oldida turibsiz. Birinchi eshikni ochsangiz, siz maqsadingizga yanayam yaqin bo'lgan bo'lasiz. Va bu eshikni men ohista ochib, sizni taklif qilayotganligimni tasavvur qiling. Endi esa shu eshikdan ichkariga kiring. Bu yerda umuman boshqa joy. Bu yer umuman boshqacha yo'lak. Bu yerda maqsadingizga yanayam yaqin qolganligingizni his qiling va ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Nimani his qilyapsiz? Nima qanday hissiyotlar o'tyapti? Balkim yurakdan xursandsiz, qalbingiz shoshib ketayotgandir. Balkim yo'lingizda biron bir to'siq uchragandir va siz bu to'siqni ko'rgan zahotingiz ongingizga savol bering. Men nima qilsam shu to'siqni yecha olaman? Nima qilishim kerak mana shuning uchun? Shunda to'siqni yechish uchun sizni ongingiz sizga javob yuboradi. Javobni qabul qilib, to'siqni yechganingizni tasavvur qiling. Mana to'siq yechildi. Endi ichki e'tibor, ichki hissiyotga e'tibor qarating. To'siq yechildi. Siz yana bir qadam oldinga qo'ydingiz. Yana bir qadam tashladingiz. E'tibor bering. Nima his qilyapsiz? To'siqni yechdingiz. G'olib bo'ldingiz. Yana bir to'siqni yengib o'ta oldingiz. Yana bir g'oliblikni yengdingiz. Demak, ichki hissiyotlaringiz sizga hozir shu narsani ko'rsatishi kerak. Nimani his qilyapsiz?
Qanday hissiyotlar bor qalbingizda? Qayerda xursandsiz? Qayerda xursandchilik tuyg'usi bo'lyapti? E'tibor bering. İçinizde, kalbinizde e'tibor bering. Va yana bir qadam tashlang. Va bu qadamingiz sizni maqsadingizga yana ham yaqinlashtirganini his qiling. Va mana siz ikkinchi eshikni oldida turibsiz. İkinci eşiğini ohista açıp sizni içkariga taklif kıldım. Endi siz yana qadam tashlab içkariga kirdingiz. Bu yerda umuman boshqacha energiya. Bu yerda g'olibligingizga oz vaqt qolganligini hissini tuyyapsiz. Siz bunu his qilyapsiz. Yana ozgina va siz maqsadingizga yetasiz. Yana bir dona eşik siz bilan maqsadingizin ortasida turibdi va bu eshikdan kirsangiz siz butunlay g'olib bo'lasiz. Va endi ichki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Nima his qilyapsiz? Qalbingizda negativ hissiyot bormi? Qalbingizda biron bir to'siq uyg'ondimi? Uyg'ongan bo'lsa, ongingizga savol bering. Men nima qilsam shu to'siqni yecha olaman? Men nima qilsam, buni yechish qo'limdan keladi. Ongingiz bergan javobni tinglang. Ishte, qanday yo'l ko'rsatdi ongingiz? Va ongingizga quloq solib, siz bu yo'lni yechganingizni, bu to'siqni yecha olganingizni o'z ustingizdan yana bir bor g'alaba qozona olganligingizni his qiling. Ongingizga ko'rsating. Yechdim, yecha oldim, qila oldim. Va yana bir qadam oldinga tashlang. Mana, siz bilan maqsadingiz orasi sanoqli qadamlar va bir dona eshik. Ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Maqsadingizga qarang. Maqsadingiz turgan olamga qarang. Bu maqsadingiz turgan olamda siz qanday inson bo'lasiz? Qanday o'zgarishlar bo'ladi sizda? Ichki ruhiyatingiz qay tomonlama o'zgaradi? Ichki hissiyotlaringiz qanday o'zgaradi? E'tibor bering. Tasavvur qiling. Maqsadga yetganingizda siz qanaqa inson bo'lasiz? Tasavvur qiling. Maqsadingizga erishgan inson qanday bo'lishi mumkin? Qanday hissiyotlar kechishi mumkin? Tasavvur qiling. Endi esa yana bir qadam oldinga tashlang. Va bu turgan eshikni ham men ohista ochib, sizni ichkariga taklif qilayotganligimni tasavvur qiling. Va siz mana shu eshikdan oson va yengil o'tganligingizni tasavvur qiling va mana ikki qadam qoldi. Mana shu ikki qadam sizni o'sha maqsadingizga olib keladi. O'sha chisloga, o'sha kunga olib keladi. O'sha chislo, o'sha kun. Mana ikki qadam o'rtada masofa. Ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Nimani his qilyapsiz? Qanday hissiyotlarni his qilyapsiz? Mana o'sha kunga sanoqli kunlar qoldi. Mana o'sha siz orzu qilgan, maqsad qo'ygan kunga ikki qadam qoldi. İçki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Nimani his qilyapsiz? Qanday ekan g'oliblik hissi? Qanday ekan maqsadga erishish hissi? E'tibor bering. Qanday hissiyotlar kechyapti? Va yana bir qadam oldinga tashlang. Yana bir qadam. Mana bir qadam qoldi. Sanoqli kunlar qoldi. Va mana siz orzu qilgan kunga sanoqli kunlar qoldi. Bir qadam qoldi. Mana shu bir qadamni qo'ying. Va siz o'sha o'zingiz xohlagan, maqsadingiz istagan kunga keldingiz. Bu 1-sentyabr bo'lsa, 1-sentyabr 2020 yilga tushdingiz.
Bu 2021 yıl avgust bolsa mana siz 2021 yıl avgustda turibsiz. Agar bu boshqa chislo bo'lsa, siz o'zingiz uchun hal qilgan chislo bo'lsa, o'sha chisloga yetib keldingiz. Mana. Siz g'olib bo'ldingiz. Maqsadingizga erishdingiz. Siz istagan narsa amalga oshdi. Ichki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Sizda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qay darajada o'zgardingiz? Qay darajada ulg'aydingiz? Qay darajada o'z ustingizdan g'alaba qozona oldingiz? Qanday inson bo'ldingiz? E'tibor qarating. Endi esa o'zingizga nisbatan ichki hissiyotlaringizga nisbatan shukronalik keltiring. Rahmat. Endi esa ro'barangizda meni tasavvur qiling. Va men sizga qarab, azizam, tabriklayman. Mana, siz orzu qilgan kun keldi. Yoki, azizam, tabriklayman. Mana, siz istagan kun keldi. Siz shu yerda turibsiz. Siz g'olibsiz degan gaplarimni eshiting. Siz g'oliblikni qo'lga kirita oldingiz. Siz ulg'aydingiz. Siz boshqa inson bo'ldingiz. Men sizni chin yurakdan tabriklayman. G'oliblar safida ekanligingiz bilan tabriklayman. G'oliblar qatorida ekanligingiz bilan tabriklayman. Maqsadiga erisha oladigan inson bo'lganingiz bilan tabriklayman. Degan so'zlarimni eshiting. Ichki hissiyotlaringizga e'tibor qarating. Siz maqsadiga erishgan insonlar safiga o'tdingiz. Siz ulg'aygan insonlar safidasiz hozir. E'tibor bering. Nima his qilyapsiz? Ichki g'ururni, ichki energiyani, ichki motivatsiyani his qiling. Va shu holatda, shu turishda orqaga o'giling. Orqada 1 iyun 2020 yilda turgan insonga qarang. Siz o'zingizga 1 iyun 2020 yilda turgan insonsiz. O'sha insonga qarang. Maqsadingizga erishgan joydan turib, 1 iyun 2020 yilda maqsadiga qadam tashlashni boshlagan insonga qarang. Va o'sha inson sari ohista qadam tashlang. Siz g'oliblikni qo'lga kiritgan insonsiz. Siz g'olib bo'la olgan, maqsadiga erisha olgan insonsiz. Endi esa 1 iyun kuni 2020 yilda turgan insonga yaqinlashing. Boring yoniga. Endi esa o'zingizga o'zingiz, ya'ni kelajakdagi o'zingizga, hozirgi o'zingizga qarab nima degan bo'lar edingiz? Nima der edingiz? Balkim hozirgi o'zingizga qarab qo'lingdan keladi. Senga ishonaman degan bo'larsiz. Balkim sen albatta buni uddalaysan degan bo'larsiz. Balkim men seni sevaman. Sen g'olibsan. Sen maqsadlariga oson va yengil erisha oladigan insonsan. Sen ulg'ayishni bilasan. Sen o'sishni, rivojlanishni bilasan degan bo'lasiz. O'zingizga kelajakdagi o'zingiz nima degan bo'lar edi? Ayting. Barchasini ayting. O'zingizga ayting. Qalbingizdan kelayotgan barcha gaplarni ayting. Endi esa kelajakdagi o'zingiz energiyaga aylanib, kichkina bo'lganligingizni tasavvur qiling. Ya'ni siz oppoq energiyaga aylandingiz, kelajakdagi siz. Va mana shu energiya hozirgi
sizni birinci yıl 2020 yılda turgan sizni qalbiga kirganini tasavvur qiling. Gelecekdagi siz energiyaga aylanib, hozirgi sizni qalbingizga kirganini tasavvur qiling. Va qalbingizda o'zingizni kelajakdagi qanday inson bo'lganligingizni qalbingizda his qiling. Kelajakdagi siz sizni qalbingizda hozir. Va hozir sizni qalbingizda ajoyib kalit bor. Maqsadingizga borayotgan yo'lingizda yengil emas voqealar bo'lib qolsa, siz qalbingizdagi kelajakdagi sizni topib, o'sha kelajakdagi sizga murojaat qilsangiz, u sizga ishonch bildiradi va u sizga yo'l ko'rsatadi. U sizga motivatsiya beradi. U sizni maqsadingizga qarab borishingizga yana ham yordam beradi. Qalbingizdagi kelajakdagi sizni o'rnini his qiling. Qayerda joylashgan u? Qayerga joylashtirdingiz uni? Balkim yurak sohasiga joylashtirgandirsiz. Balkim qalbingizga joylashtirgandirsiz. Balkim uni ko'ksingizni tepasiga joylashtirgandirsiz. E'tibor bering. Qayerda kelajakdagi siz joylashgan? Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, kelajakdagi siz sizni yaqin insoningiz ekanligini his qilgan holda ko'zlaringizni oching. Qanaqa sizlar? Qaysi biringizdir rosa yig'ladingiz, hatto meni yig'lagilarim ketdi. Qaysi biringizda ichki yig'i aralash anaqa keldi? Juda mazza qildim. Juda zo'r his qildim. Malatsin. Men yig'ladim. Rosa yig'ladim. Super ustoz, men yig'ladim. A'lo darajada. Rahmat, mazza qildim. Ajoyib. Menda blok ochildi. Mazza qildim. O'zimni quchoqlab oldim. Menda sevinch ko'z yoshi keldi. Ustoz, mazza qildim. Xursand qaytib keldim. Juda ham ajoyib kelajakda o'zimni tasavvur qila oldim. Ustoz, menga telefon qoldirib turing, bo'lim zapis qilsam bo'ladimi? Albatta. Albatta, zapis qilsangiz bo'ladi. Menda o'zimni quchoqladim. Malatsi. Men rosa yig'ladim. Meni katta yerga olib chiqdingiz. Malatsi. Juda zo'r bo'ldi siz bilan maqsadga borish. O'zimdan minnatdor bo'ldim. To'xtamasdan ishlaganimga o'z ustimga o'zim rahmat aytdim. Malatsi. 16 yil o'zimizga uyimiz yo'q, shunga erishdim. Rosa yig'ladim. Qalbimdan xursand bo'ldim. Maqsadimga erishganimni his qildim. Meni yaxshi ketayotgan buzilib qoldi. Dedim. Keyin ko'zimni ochib yumdim, tasavvur qildim, lekin his qilolmadim. Ko'p marta tasavvur qildim. Ustoz, men sizni qo'llaringizdan ushlaganingizda va sizni tilaklar bildirganingizda quchoqlab yig'ladim. Malatsi. Bankka ishga chiqish qiyin degan blogim bor ekan. Sizni sevaman. Ongim menga javob berdi. Bu meni natijam. Sizni sevaman. Ikkita narsani angladim. Malatsi. Ustoz, juda ajoyib hissiyotlar. Sizdan cheksiz minnatdorman. Meni tabriklaganingizda hatto atiringiz hidini ham his etdim. Malatsi. Cheksiz minnatdorman. Rahmat. Men uddaladim. Juda osonlik bilan g'alaba qozondim. Malatsi. Albatta uddalaysizlar. Meditatsiyaning boshida rahbarlik haqida fikr keldi.
qanday qilib erishgacha bordim? Malatsi. Sevinib ketdim, yuragim tez urdi, sevindim, o'zimga qaytib kelib, o'zimga rahmat aytdim. To'g'ri qilibsan deb xursand bo'ldim. Chap qo'lim qizib ketdi. Aniq his qildim energiyangizni. Malatsi. O'zimni Parij podiumlarida kolleksiyam bilan ko'rdim. Malatsi. Ajoyib ustoz Yomaz, 1-sentabr desam shu so'zni aytdingiz. Gullar bilan tabriklab kutib oldingiz. Mazza, maqsadimga erishgan vaqtim. Hamma yonimda katta saroyda tabriklar qo'ydingiz. Atarni hidlarini aniq his qildim. Malatsi. Ustoz, menda intuitsiya kursi sertifikati berganingiz psixolog markazi ochganimni tasavvur qildim. Rosa sevinch yoshlari keldi. Sizni quchoqlab oldim. Ustoz, maqsadimga erishgach nurga to'lib ketdim. Tasavvur qilayotganimda erishish yo'llari qayta-qayta jonlandi. Sanatoriyamni ko'rdim, siz olib bordingiz maqsadimga, ongimda rejalar keldi. Malatsi. Qizlar ko'rinmayaptimi sizlarda? Nargizaga ko'rinmayapti. Yaqinda buxorachalab gapirishni boshlayman. Ko'rinmayapti. Juda ham zo'r. Malatsi. İçki motivasyonu hız kıldılarınız mı? İçki motivasyonu hız kılındı mı? Malatsi. Ha, his qildim. Endi qalbingizdagi, o'zingizning kelajagingizdagi o'zingizni his qiling. Hozir ko'zingizni yuming. Qalbingizdagi, kelajakdagi o'zingizni his qiling. Qalbingizdagi, kelajakdagi o'zingizni his qiling. Va o'sha qalbingizda ichiga kiring. Mana hozir siz kelajakda o'zingiz bo'ldingiz. Motivatsiya kuchaydimi? E'tibor qaratinglar. Motivatsiya kuchaydimi? Yana ham kuchaydimi motivatsiya? Endi ko'zingizni oching. Ya'ni bu sizlarni kalitingiz. Bu sizlarni kalitingiz. Maqsadga qarab ketayotganda, motivatsiya tushib ketganda, siz mana shu qalbingizdagi o'zingizga murojaat qilasiz va qalbingizdagi o'zingiz sizda ichki motivatsiyangizni yana uyg'otadi. Chuqurroq his qiling, chuqurroq kiring, chuqurroq his qiling. Shunda yana va yana uyg'onadi motivatsiya. Shunda dangasalik, erinchoqlik asta chekinishni boshlaydim va siz maqsadingizga qarab oson va yengil harakat qilasiz. Menga yordam beradi. Qachonki dangasalik qilgim kelib qolsa, qachonki motivatsiyani his qilmasam, men ichki taliya xalabiga kiraman, kelajakdagi taliya xalabani his qilaman, o'sha joyda turganimni his qilaman, o'zimdan xursand bo'lib ketaman, yana kuchga to'lib ishga tushaman. Menda shijoat oshib ketdi ustoz. Ajoyib kuchli bo'ldim. Boshqaruvchilik qobiliyatimni ko'ra oldim. Malatsi. Ichki g'ururlanish, o'ziga ishonchni his qildim. Malatsi. Miyamiz dangasalik qilganda yoki maqsadga chalg'iganimizda kelajakdagi o'zimizni tasavvur qilsak bo'ladimi? Tez-tez. Hozir shu savolga javob berdim Gulchehra. Bu yoki kelajakdagi o'zimni hozir bo'lgandek. Menda xotirjamlik bo'ldi. Malatsi. Mhm.
Yüreğim bir durup gitti. Bugün biraz çınarlıyım. Var çeke. Hem indi hem dengesellik çekindi. İşte yokum açtı. Yeni hazır ki maksadım ki. Kegingisi ulandı. Çünkü bizim sokali uyu alıştı maksat kıldım. Üç aydan ki uyu pül topildi. Sonra doktoranturaga kırışış niyatım borligi isim geçti. Maksatlar olsan ve yengil erişiladi kaçan ki biz maksatını doğru koysak. Kadam ma kadam basıp kete veramız maksatlar erişile veradı. Fail ustazyon zor motivasiya boldi. Rahmat, ha tushundim. Malatsı azizlarım. Demek bugünkü texnikani ha zor tushunarli boldi. Rahmat sizga ustozim. Bugünkü ders xuddi men uchun bo'lgandek bo'ldi. Oltin kalit uchun katta rahmat. Malatsı. Demek sizlarda hozir ajoyib oltin kalit bor. Ajoyib oltin kalit bor. Endi shu kalit sizlarga motivatsiya beradi. Ustoz, shuni o'zimizga saqlab qo'yishni imkonini, ilojini bering. O'chirib tashlamaslik zarbistlarni. Men sizlarga bu meditatsiyani yaratib, golosovoy qilib gruppaga jo'nataman. Xo'pmi? Xo'pmi? Mendan sizlarga sovg'a. Men sizlarga yana bitta sovg'a qilib, shu meditatsiyani chiroyli qilib, o'zingiz uchun, sizlarni har biringiz uchun yaratib, siz guruhga yuboraman. Istaysizlarmi shuni? Shuni istaysizlarmi? Malatsı. Demek grupka yuboraman. Bugün emas. Mana şu haftani ichida yuborishga harakat qilaman. Lekin bugün emas. Çünkü bugün vaktim yok. Şu hafta bir iki kunda yuboraman. Bir iki kunda yuboraman sizlarga. Bo'lmasam şu meditatsiya sizlarda turadi. Toki hamma maqsadlaringizga oson va yengil erishinglar. Meditatsiya vaqtida ikki marta suv ichsam ham uxlab qoldim. Hech qisi yo'q, davom ettiring. Ko'proq meditatsiya qiling, ongingiz o'rganadi. Azizlar, demak, keyingi darsda uchrashguncha. Keyingi darsimiz oxirgi dars hisoblanadi. Ya'ni bitta darslik sizlarga o'tilmay qolgan. O'sha darslikni o'tdik va keyingi darsimiz yakuniy dars hisoblanadi. Shuning uchun barchalaringizni yakuniy darsga taklif qilaman. Hali chislosini sizlarga aniq aytaman. Yakuniy darsimiz bor. Azizlarim, barchangizni qalban kutib qolaman. Keyingi darsda uchrashguncha. Sağ bo'linglar.